Qozi qatga bormasangiz, palonchi klub, pisnonchi klub va shu klubda ki siz mahsulotni egasini tanisangiz, unga bo'lay loyalniroq bo'lasiz. U biznes rahbari xodimlarning motivatsiyasi bilan ishlasinmi, xodimlarni ishga olish bilan ishlasinmi, adaptatsiyasi bilan ishlasinmi? Haqiqatan Alliance klub deganlar endi biznes qilish boshlagan yoki kecha biznes boshlab bugun nimagadir erishib qolganlar emas. Har doim ham o'yin qoidalari bir xil emas. Vaqtida chopishlanish. Alliance'da hozir nima qilsam kamroq to'layman emas, nima qilsam to'g'ri to'layman va menda muammo bo'lmaydi deydigan murojaatlar ko'paydi. Bozorlar uje nima deydi, rivojlangan sari kuchlilar o'yinda qoladi. Hammaga assalomu alaykum. Bugun yangi bir loyihani boshladik. Alliance Podcast deb nomladik va bu loyihamiz podcast intervyu sifatida o'tadi va bu loyihamizda biz hozirgi kunda O'zbekistonda biznes jarayonlari, umuman biznes, tadbirkorlik haqida gaplashadigan bir ko'rsatuv qilishga qaror qildik. Nimaga Alliance podcast dedik? Chunki mana shu podcastni va intervyularni Alliance biznes klubi qoshidagi bir platformada qilishga qaror qildik. Va bugun ilk ko'rsatuvimizda biz asosiy Alliance biznes klubining 4 asoschisi bor. Mana shu asoschilar bilan birgalikda birinchi sonni olishga qaror qildik. Hozirda mana shu Alliance biznes klubi asoschilari bilan tanishaylik. Kimmiz, nima ish bilan shug'ullanamiz va sekin podkastimizni boshlaymiz. Men o'zim boshlab bersam, qisqagina qilib, agar iloji bo'lsa, elevator pitch deydi, ya'ni 1 minutli tanishtiruv qilsak. Mening ismim Azizjon Gapparov. Men 20 yildan beri biznes sohasida ishlayman. Asosiy yo'nalishim marketing va savdo strategiyasi. Oxirgi 10 yildan beri biznes consulting yo'nalishida, aynan boshqaruv consulting yo'nalishida ishlayman. Asosiy faoliyatim tadbirkorlarga, biznesda egalariga ularni biznesini bitta pog'onadan keyingi pog'onaga olib chiqishda yordam beraman. Ya'ni ularda biznesda uchraydigan muammolarni yechishda yordam beraman. Marhamat. Qozimxon aka. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xush kelibsizlar. Hozir biz demak, hozir Azizjon aka aytganlardek, birinchi bu yig'ilishimiz Alliance klubining asoschilaridanmiz. Mening ismim Qozimxon To'rayev. Men o'zim ko'p yillar davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida, Yaponiyada tahsil olib, keyin Islom taraqqiyot bankida HR bo'limlarida va investitsiya bo'limlarida ishlaganman. Hozirda 2018-yildan beri O'zbekistonda aynan mahalliy tadbirkorlarga kompaniyalarda tizim qo'yish bo'yicha HR funksiyalarini joriy qilish bo'yicha xalqaro tajribalar bilan bo'lishib, demak, ularga trening formatida, konsultatsiya formatida yordam berib kelamiz. Xudo xolasa, bugungi suhbatimiz hamma uchun manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Mening ismim Doniyor Turdimetov. Shu o'zim haqida aytadigan bo'lsa, qisqacha tadbirkorman. I shu Alliance biznes klubining asoschilaridan birimiz. Shu rahmat. Assalomu alaykum. Muhammadjonov Murod Shuhratovich, soliq maslahatchisi bo'laman. 1999-yildan beri shu kunga qadar faqat soliq sohasida faoliyat yuritib kelamiz. Maktab bitirib, o'qishdan boshlab shu kungacha 2011-yilgacha soliq sohasida xizmat qilib keldik. 2011-yildan mana hozir kunga qadar soliq maslahatchi sifatida tadbirkorlik subyektlariga yordam berib kelamiz. Juda ham ko'plab tadbirkorlarda tekshiruvlarga tayyorgarlik qilib, ularni tekshiruvga tayyorgarligidan keyin tekshiruv paytida himoya qilinadi yoki tekshiruvdan keyin kimgadir jabr yetgan bo'lsa, nalogiy spor deymiz, o'sha tekshiruvdan keyingi holatda ham himoya qilib kelamiz tadbirkorlar. Shu kunga qadar juda ham bir necha trilliongacha tadbirkorlik subyektlarini himoya qilgan summalarimiz bor. Hozirdan shu faoliyatimizni davom ettirib kelamiz. Endi mana shu bugungi nimamiz, mana tanishtirib oldik. Nima deydi, sekin lyot tronulsa. Endi biz nima haqida gaplashamiz? Ilk sonda mening fikrim bo'yicha umumiy biznes klublar haqida va xususan Alliance biznes klubi haqida ham ozgina to'xtalib o'tsak. Doniyor aka, siz mana shu klubni eng birinchi bir g'oyalarni olib kelgan inson sifatida bir ikki og'iz aytsangiz. Klub nima haqida, boshqa klublardan nima farqi bor va umuman klublar holati qanaqa O'zbekistonda? Xo'p, Azizjon aka, savol uchun rahmat.
Alliance klubini ideyasi qatdan keldi. Men o'zi tadbirkor bo'lib, misol uchun bilasiz, muvaffaqiyatni 85% statistika bor, muvaffaqiyatni 85% networkingga bog'liq deyiladi. Ko'p joydan eshitganmiz. Shu maqsadda misol uchun bir nechta klublarda a'zoman haligacha va bitta klubda menga bu klubni boshqaruv ham topshirilgan va shu menga qanaqadir tajriba bo'lib boshqa bo'ldi va o'zi o'ylab yurgan bir orzuim bor ediki, misol uchun bilasiz, tadbirkorlar har xil klublarda a'zoda. Nimaga? Chunki bir klubni rahbari sotuv bo'yicha mutaxassis, bitta klubni rahbari misol uchun boshqa masalalarda javob bera oladigan klublar bor. Qani dedim, bitta klub bo'lsa-ki, shu tadbirkor hamma savoliga o'sha yerdan javob ola olsa. Nimaga? Chunki tadbirkorligi eng asosiy, misol uchun muammo yoki bilas, vaqt muammosi. Chunki biznes bilan shug'ullansinmi yoki klubmi, klub yo'da bu yo'da vaqtini ketkazishi, bu albatta uni fokusiga yoki biznesidan nazoratsiz qolishiga olib kelishi mumkin. Shu narsalarni o'ylagan holatda bu klubni bir orzu qilganim shu bo'lgandan keyin, misol uchun esingizda bo'lsa, sizga bir chiqdim. Azizaga, mana shunaqa sizni mutaxassisligingiz, sotuv marketing bo'yicha mutaxassissiz, shunaqa ideya bor desam, yaxshi o'ylabsiz deb anaqa qildingiz. Xuddi shunaqa qilib mana Kozim akamga murojaat qildim. Misol uchun mana HR bo'yicha mutaxassis Kozim akamlarni anchadan beri taniyman. Ularga chiqib ko'rdim. Ularga ham ma'qul keldi bu klub ideyasi. Keyin Murod akamga ham chiqqanimda soliq bo'yicha misol uchun Murod akamdan kuchli bir ekspertni men hozirgacha tanimayman ochig'i. Balki anaqada yurmagandirmiz u, ishimiz tushmagandir u. Lekin soliq bo'yicha o'zlarini komandalari, mushli komandalari bor. Hammasi o'sha soliq sistemasidan chiqqan, ya'ni tadbirkorni uncha-muncha savoliga, og'rig'iga javob bera oladigan odamlar deb o'yladim. Va ularga chiqsam, ular ham aytdilarki, men ham shu klub qilish o'zi rejamda bor edi, o'zimni tadbirkorlarimni yig'ib bir jamlash anaqa qilishni, lekin faqat soliq masalasi ko'rib chiqiladigan klub qanchalik qiziq bo'ladi. Siz berayotgan taklifni yaxshi tomoni dedilar. Tadbirkor har sohadan bir oziqalanadi. Yedini okno bo'ladi-da. Yedini okno bo'ladi, o'sha yerdan hamma og'riqlarga, savollariga javob oladigan bo'lsa, menga ham yoqdi dedilar. Ma'qullaganlardan keyin mana sizlar bilan maslahat qilib shu Hilton gostinitsasida shu narsani boshladim. Zo'r prezentatsiya. Вообще o'zi klublarni kerakmi, yo'qmi, nimaga oxirgi paytda rosa ko'payib ketdi klublar. Hozir qatga bormasangiz, palonchi klub, pistonchi klub va shu ko'pda o'zi nima foydasi bor va nima ahamiyatga ega? Nimaga klublar ko'payib ketyapti? Zo'r savol berdingiz. O'zi klublarimda tarixini qiziqqanman-da. Amerika, Yevropa, ya'ni bozor iqtisodiyotida 100 yil, 200 yildan beri yashab kelayotgan mamlakatlarda shunaqa 50 yil, 100 yillik klublar bor. U klublarning maqsadi nima? O'sha yedinamishlilik deydi ruslar, bir xil yaqin fikrlaydigan odamlarni jamlash va ularni bir-biri bilan chambarchas bog'lash. Nimaga? Chunki oddiy misol, men mana executive klubda borman, en faktorda o'sha yerda misol uchun bir nechta o'zim mijozlarimni ham topganman. Bir nechta odamni uchun mijozam bo'lib qolganman, ya'ni ulardan ham olgan. Nimaga? Chunki psixologiyada shunaqa narsa borki, siz mahsulotni egasini tanisangiz, unga bo'li loyalniroq bo'lasiz. Ya'ni bu klublarda agar a'zo bo'lishdan bitta maqsad o'sha mijoz topish, biznesini biznesga networking qilib o'ziga partnyorlar oxtarish. Bu biri, bu biri, bu bittasi, lekin bu yerda bir nechta klub foydalaridan biri bo'lsa, ikkinchi bir asosiy anaqa tasavvur qiling, klubga bilimimni oshiraman deb keladi-da ko'pchilik odam. Avtomatikki o'sha ko'pchilik tadbirkorlar shu niyatda kelgandan keyin ular bir-biri bilan bilimi, tajribasi bilan ham bo'lishadi. Ana o'sha bilim va tajribani olib, hozir ko'ryapsiz, misol uchun bozor raqobat kuchayib boryapti. Ayniqsa mana Xitoy kompaniyalari hatto u yoqda turib bizga mahsulot olib kelgan bo'lsak, hozir o'zligi kelib bu yoqda sotuvlarni yo'lga qo'yishyapti-da. Bu hamma sohada. Mana hozir Xitoyliklar qurilish sohasiga ham kirib keldi, mahsulot, avtomobil sohasi, hamma sohada kirib kelishdi. Endi ular bir necha juda tajribali hisoblanadi ularning tadbirkorlari.
ana o'shunaqa bir nima deydi to'lqin desek, o'shunaqa bir to'lqin kelayotgan joyda bizani tadbirkorlar ham bir mustahkam oyoqda turmasa, u to'lqin bozordan ularni chiqarib yuborishi. Demak, mustahkam turish uchun ular klublarda birlash kerakmi? Ular klublarda bilimini oshirish kerak. Zo'r. Demak, klublar bilimni oshirishga ham katta hissa qo'shadi. Katta hissa qo'shadi. Bu yerda yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Har bitta inson rivojlanishida muhit omili juda yuqori. Albatta. Misol uchun bizning farzandimiz yaxshi o'qisin desiz, siz uni yaxshi muhitga solishga harakat qilasiz. Aytaylik, yaxshi aqlli, a'lochi bolalar bilan o'tirsa, u ham yaxshi aqlli a'lochi bo'ladi. Xulqi yaxshi insonlar bilan yursa, xulqi yaxshi bo'ladi. Katta ehtimol bilan. Xuddi shunday men o'ylayman, tadbirkorga ham taalluqli narsa. Agar o'sha tadbirkor muvaffaqiyatli boshqa tadbirkorlar muhitiga tushib qolsa, xohlasa xohlamasa, u ham mana shu rivojlanishga intiladi. Va bu muhitda u nafaqat o'sha tanish bilish orttiradi. Juda yaxshi aytdingiz, o'sha muhitda o'zini muammolarga yechim oxtaradi. Ya'ni qanaqadir boshqa qayerda topsin? Bozorda aytaylik o'zini raqobatchilardan so'ra olmasa bu narsani. Uni kelib xodimlardan so'ra olmasa o'zini biznesdagi muammolarga yechimini uni uyida so'ra olmasa mana shunaqa bir hamfikrlar jamiyati kerak va mana shu hamfikrlar jamiyati bu biznes klublar va bizning klubimiz ham bundan mustasno emas. Mana endi bizning klubga ana Alliance biznes klubida va boshqa klublarga nisbatan qanaqa turdagi tadbirkorlar kelyapti va ularni farqi nimada? Klubimizda endi bir narsa bo'ldiki, men bu klub ideyasi tug'ilganda bir narsani o'yladimki, ba'zi klublarda 100 tadan oshiq, 300 tadan oshiq klub a'zolari bordi. Lekin bu zo'r, mundoq tashqaridan qarasangiz 300 ta odam bor ekan, 400 ta odam bor ekan degan bir anaqa keladi. Lekin bu narsani aksi bordi, tanganing ikkinchi tarafi bor. Juda ko'p sonli klublarda uje networking darajasi, ya'ni bir-birini tanish klub a'zolarining o'rtasidagi rishtalar slabilashib, ya'ni zaiflashib boradi. Ana o'shandan keyin shuni o'ylagandan keyin o'shanda birla sizlar bilan maslahat qilib boshqa qildik, klubni 100 ta bilan chegaralash. 100 ta bilan chegaraladik, 100 tadan oshmaydi dedikki, sababi o'sha 100 ta odam bo'lsa odamlarni ali networking darajasini mustahkam ushlasa bo'lar ekan tajribadan kelib chiqib. Endi 100 ta bilan chegaralaganimizdan keyin biz uje shunaqa maqsad qo'ydikki, klubga biz o'zini yo'nalishida yaxshi natijalarga erishgan tadbirkorlarni qabul qilamiz. Va qanaqadir filtrlar qo'yamiz. Filtrlar qo'yishga to'g'ri keldi. Nimaga? Chunki 100 ta bilan chegaralanganmiz. Biz podrad olaveradigan bo'lsak, 100 tani biz bemalol to'ldirib qo'yamiz. Qiziquvchilar juda ko'p. Lekin biz hozir shunaqa filtrlar qo'ydikki, misol uchun klubga o'zini bitta sohadan 2-3 tadan ko'p bo'lmagan odamlarni olish. Va shular bilan o'sha 100 tani to'ldirish. Endi tasavvur qiling, 2-3 ta bir sohadan bo'lgandan keyin bir 30-40 xil yo'nalishi klub anaqa qamriydi. Bu nimasi zo'r tomoni, misol uchun, masalan, siz misol uchun bir bino oldingiz, bir zavod qurmoqchisiz. Hozir mana o'zingiz bilasiz, klubimizda metalchi ham bor. Krovle ham bor, interyer arxitektor ham bor, arxitektorlikda katta natijaga erishgan, patolog ishlab chiqaruvchi ham bor, pol ishlab chiqaruvchi, gilam ishlab chiqaruvchi. Kompleks yechim topasiz. Ya'ni bitta bir ishingiz, yumushingiz bo'lsa, hammasiga deyarli yechimni klub a'zolaridan olasiz. Va albatta bu a'zolardan olganingizdan keyin bular uje bir-biri bilan aka-ukadek. Har uch oyda mana dacha formatimiz bor. Har oyda 2 marta yig'ilib turamiz. Bular bir-biri bilan qadrdon aka-ukadek bo'ladi-da. Aka, menga Al Capone kerak edi. Mana All-Star shu degamlar bilasiz. Al Capone kerak edi desa, bo'ldi aka deb opt winaqda kerak bo'lsa, undan ham yaxshi bir sharoitlarda ustalari bilan jo'natiladi. Misol uchun mana Elmurod akamga aytsangiz, biz solnichni panel qo'ymoqchiman, mana elektr energiya narxlari mana nima bo'yapti desangiz, solnichni panellarni qo'ydirib, ya'ni afzalliklari juda ko'p. Azob. Shuna win-win variant.
shu maqsad qilib. Qozimxon aka, biror narsa qo'shish niyatingiz bormi? Da, hozir aytganlardek mana klub tashkil bo'yotganda bu narsani biz o'zi boshida shundan keyin borganda menimcha boshlanadi bu narsa. Ekzekutivlar shundan keyin borganda bu narsani bir maslahatlashdik. Keyin kelganlar, kelganimizdan keyin bu Doniyor akadan chiqdi bu inisiativa, shuni qilaylik. Aytganlardek hozir klub yaxshi tarafi bu yerda hamma sohani vakillari bor. Undan tashqari vakillar bor deganimizda biz ko'pincha hali men o'ylayman top 3 tarikka kiradigan o'zining sohasidagi liderlarga liderlar desak bo'ladi. Va hozir aytib o'tganingizdek yon atrofdagi odamlar odam rivojlanishiga salbiy yoki ijobiy ta'sir qiladi. To'g'ri. Shuning uchun ham mana bizani klubimizda ba'zi holatlarda biz mana kak mentor sifatida biz bilan kelishadi, maslahatlashadi, biror masalalarga yordam berishga harakat qilamiz. Lekin o'sha jarayonni o'zida biz o'zimiz ham ko'p narsa o'rganamiz. To'g'ri. Chunki u odamlarning o'zi sohasini egasi, shu sohada 15 yil, 20 yil tajribasi bor. Shunaqa yaxshi natijalarga erishgan va ya'ni bu hammamiz uchun o'sish, hammamiz uchun bu narsa rivojlanishiga bir yaxshi omil. Va o'ylaymanki, men aytganlardek, mana men Yaponiyada bo'lganman, Yaponiyada ham bizneslarni rivojlanishida network juda katta rol o'ynaydi. Ettaq munosabatlarni qurish, bir-biriga yordam berish. Va bu o'ylayman, O'zbekistonda hozir mana klublar ko'payapti va bu hammasi ijobiy tarafga bir-birini, ya'ni umuman sohalarning rivojlanishiga, industriyalarni ko'tarilishiga va kerak bo'lsa mana tashqaridan keladigan qanaqadir xatarlarga birgalikda birlashib turib o'sha narsani yechim topish, oldini olishga, o'sha narsani yengil o'tkazishga ham bu bir omil bo'ladi. Ha, menimcha bu ham katta bir faktor. O'sha tashqi endi tashqi dushman demaylik, u qanaqadir tashqi faktorlarga qarshi turishda birlashishda klublarni ahamiyati juda yuqori. Endi biz o'sha klublarni ahamiyati haqida gapirayotgandik. Mana Murod aka, sizning ham fikringiz. Mana siz ko'p yil soliq maslahatchisisiz. O'zi sizning fikringiz qanaqa? O'zi klublar kerakmi? Rosa ko'payib ketdi, nima foydasi bor? Shu haqida gaplashyapmiz. Xo'p, bunda narsa boshida o'zi klublar nimadan boshlangan desak, meni nazarimda boshida Infactordagi executive degan klubdan boshlangan edi. O'shanda bir juda ham bir ijobiy ko'rinmagan edi ko'zimga. Qaysi ma'nodaki bu yig'ilishda prosta biznesmenlar yig'ildi, faqat bir choyxona qilgandek bir formatga o'xshab tuyulgan edi. U paytda haqiqatan networking nima degan narsani bir tushunib ham yetmas edim. Keyin sekin ahamiyat beradigan bo'lsak, aynan o'sha networkingning o'zi juda katta narsa ekan va klublarda buni ijobiy tomoni nima? Agar teng biznes vakillari yig'iladigan klub bo'lsa, bu o'sish uchun juda katta qadam bo'lar ekan. Shunaqa endi hozir aytganingizdek, har xil klublarda ishtirok etib turamiz va har xil darajadagi biznes vakillari bor. Hozir mana Qozim aka aytganlaridek, o'tta aynan bir-birini qo'llab-quvvatlashda, hozir aytganingizdek, tashqi faktorlarga bo'ladigan ta'sirligi moslashuvchanlik deydigan bo'lsak ham, juda ham katta ijobiy tomonlari bor ekan. Bir-biridan birov yiqilganini ikkinchisi qaytarmaslik uchun ham yoki xatolarni o'rganib bormi kuyasan deydi, o'shanga o'xshagan narsalar uchun ham juda ham katta bir ijobiy, ya'ni o'rganish bir platformasi bir-biridan, boshqalardan zo'r. Aynan shunisiga juda ham ijobiy ekan va mutaxassislarni aynan klublarda iloji boricha ko'proq mutaxassislarni jalb qilishga harakat qilishligisi ham bu narsaga yana bir qo'llab-quvvatlovchi faktor hisoblanadi. Misol uchun o'zida alyans oladigan bo'lsak, mana HR bor, tizimlashtirishga marketolog, soliq maslahatchisi, moliyachimiz bor, yurist bor. Ya'ni kompleks boy ketganimizdek, har bir tadbirkorlik subyekti bir-birini qo'llab-quvvatlab, bir-birini kamkostini to'ldirib yoki yiqilmaslik uchun nima qilish kerakligini to'ldirib turadigan bo'lsa, undan tashqari bu yerdagi mutaxassislar jamoasi ularni o'sha oldinga qarab harakatlanishi, to'g'ri yurishi uchun nima qilish kerakligi degan bir mayak deydi-yu. O'zbekchasi nima bo'ladi? Mayak rolini o'ynab beradi-da. Shu hisobdan bu klublarni men boshida tushunib yetmagandim, aslida juda ham yaxshi narsa ekan. Aslida u Infactorda executive yaxshi narsa bo'lgan ekan. Endi qarang, yaxshi bir masalani ko'tardingiz. Mana shu mayak bo'lib berish,
bu yerda ekspertlar yoki mentorlar qanaqadir yo'nalishlar berish. Mana biz hammamiz mana klubimizda 5 ta 6 ta asosiy ekspert bor. Mana bizga qanaqadir muammolar bilan kelishadi-yu, klubga borganimizda tadbirkorlar oldimizga keladi, aytadi, bizda mana shunaqa muammo bor, mana shuni yechimini bering deb. Oxirgi paytlar umuman mana misol uchun sizga Kozimxon aka qanaqa turdagi muammolar bilan kelishadi va hozirgi dolzarb muammolar nima? Aynan sizning yo'nalishingiz. Menga mana asosan kelishganda mana hozir deyarli juda ko'p kompaniyada ko'rasiz bu narsani. Hozirgi holatgacha mana balki tashqi omil bo'lmagan, konkurentsiya juda katta bo'lmagan bozor u narsani ko'targan. Ya'ni tizim bo'lmasa, xodimlar tizimli boshqarilmasa, xodimlarni orasida qanaqadir bir loqaydsizlik bo'lsa yoki misol uchun vakolatni suiiste'mol qilish bo'lsa, kompaniyani marjasi shunaqa katta bo'lganki, kompaniya ko'tarib ketilgan. Lekin hozir ma'lum bir darajaga yetgandan keyin uje ko'p tadbirkorlar sezibdiki, tizim bo'lmasa, to'g'ri ishlanmasa, bu juda xatarli ekan. Bu sizni bozordan ham chiqarib yuborishi mumkin ekan. Endi menga misol uchun kelishadi ko'p bo'ladigan muammolardan birinchisi aytishadiki, men tizim qo'ymasam bo'lmas ekan, tizim qo'yishim kerak. Endi albatta bunaqa deganda men so'rayman, ko'pincha tizim siz uchun nima degan? Chunki hozir tizim degan so'z juda moda bo'lib qoldi. Kompaniyani tizimlashtirishim kerak deydi, lekin tizim nima degan? Albatta o'sha tizim deganda hamma xodimlaringizni aniq vazifalari yozilgan, standartlar bor, qaysi standartlar bo'yicha ishlanadi. Hali kompaniyada checks and balance degan tizim bor, hech kim o'zini vakolatini suiiste'mol qilmasin, o'g'irlik qilmasin, nazorat qilib turadi. U birinchisi, ikkinchisi bizda xo'p ko'p uchadigan muammolardan xodimlarni deydi mas'uliyatsizligi deydi. Misol uchun xodimlar vroje deydi yaxshi oylik to'layman, lekin ishiga loyihatsiz deydi. Ya'ni mas'uliyat bilan qaramaydi, ishiga kech keladi, tartibi yaxshi emas deydi. Hali balki boshqa kompaniyalarni ko'radi, aytadiki, "Etta" deydi, xuddi shu oylikni beradi, lekin xodimlar "Etta" deydi, hali yonib ishlaydi. Nima uchun mana kompaniyamda bunaqa emas? Masala shu va uchinchisi ko'p uchadigan masala, ya'ni yaxshi xodimmi deydi, olib kelasiz, bir amallab topasiz, azginadan keyin sal azgina narsa o'zgarsa yoki sal boshqaroq, ya'ni ko'proq oylik to'laydigan bo'lsa, sразу deydi, boshqa qilib ketib qolsadi. O'tib ketadi, ya'ni xodim o'zida ham kompaniyaga hali bir sadoqat degan narsa yo'q. Nima qilsam bo'ladi, o'sha sadoqatni rivojlantirsam. Shunda nima deysiz? Ha. Ya'ni mana misol uchun xodimlarni kompaniyada sadoqat bilan ishlash ham. Hali vavlechonnost dedingiz, yoki engagement deydi, vavlechonnost. Birinchisi, bunga misol uchun bitta tabletka bilan uni yechib bo'lmaydi-da. Ya'ni birinchisi korporativ madaniyatni to'g'ri qurish. Aytaylik, kompaniyani o'sha missiyasidan, oliy maqsadi, kompaniyani qadriyatlari, o'sha xodimni qadriyatlariga to'g'ri keladimi yo'qmi? Birinchidan, ikkinchidan o'sha xodimingiz sizni oliy maqsadingizga qanaqa hissa qo'shayotganini bilsin, his qilsin. Men qilayotgan ishim bu kompaniyada oliy maqsadga yordam beryapti. Ya'ni aytaylik, ko'p kompaniyalarda o'sha oliy maqsadni o'zi yo'q, lekin bo'lsa, sizning kompaniyangiz jamiyat uchun qanaqa foyda keltiryapti? Odamzod uchun umuman o'zi bizga nima kerak bu kompaniya, qolganlar nimasi bilan farq qiladi? Sizning xodimingiz o'sha narsani sezsin va qotgan ishi u narsaga qanaqa yordam beradi. Birinchisi, ikkinchisi kompaniyangizda o'sish tizimi bo'lsin. Biz bilamizki, odamzodni tabiatan o'sish xoli. Ya'ni bitta joyda kelib qotishi xolamaydi. Qanaqa imkoniyatlar bor sizning kompaniyangizga kelib o'sishi? Men misol uchun sizning kompaniyangizga kelsam, 1 yil, 2 yil, 3 yilda men o'zimni qattiq ko'rishim mumkin. Men o'sha oddiy sotuvchi bo'lib yuraveramanmi yoki o'sish imkoniyati bor? Uchinchisi, bitta kompaniyada misol uchun kompaniya bu narsani, ya'ni o'qitish tizimi orqali, kompaniya rivojlantirish tizimi orqali, ya'ni nafaqat gradingda yoki biror bir ya'ni pozitsiyaga chiqishi, balki inson shaxs sifatida ham o'sishi. Ya'ni bu omili bor. Umuman tashqari, undan tashqari kompensatsiya, ya'ni nimasi, lugotalari, maosh imtiyoz tizimi qanaqa yo'lga qo'yilgan. Ya'ni shularni qilsangiz, ular ketmaydi yoki ketmaslik va siz bilan birgalikda kompaniyani o'stirish ehtimolini oshirasiz. Albatta, ya'ni mana shuni qilsangiz albatta bo'ladigan emas, ya'ni bitta har xil yo'l bilan podxod qilasiz. Ko'p faktorlar bor-da, instrumentlar orqali. Endi buni ko'pchilik qilmasligini sababi ular bilmaydimi yoki bilib turib ham qilmaydiganlar bormi? Mana sizga tadbirkorlar keladi, chunki siz tushuntirgan mana shu narsalarni menimcha bizni klubimizga keladiganlar aksariyati tushunadi. Ya'ni biladi. Bilmaydiganlari ham bor. Bilmaslikdan tashqari yana qanaqa faktor bor? Ya'ni birinchisidan ko'pi bilmaydi bu narsani. Ikkinchisi, bilsa ham o'zi bu narsani amalga oshira olmaydi.
nima ketsangiz, kimdir 100 ta, 200 ta xodimi bor. U biznes rahbari xodimlarni motivatsiyasi bilan ishlasinmi, xodimlarni ishga olish bilan ishlasinmi, adaptatsiyasi bilan ishlasinmi, o'qitish bilan ishlasinmi? Ya'ni mutaxassisi yo'q. Fizikchisi u, misol uchun, aytaylik, birinchidan o'zi ko'pi 90% bilmaydi biznes egalari. Chunki haligidagi tizimsiz kompaniyani ruchno o'sib kelgan. Ha, o'sha hali bozordan chiqib, ishlab chiqarish qilgan yoki misol uchun oldi-sotdi bilan ishlangan, u yaxshi. Lekin ma'lum bir darajaga yetgandan keyin tushunadiki, men deydi, u narsani o'zi evlolmayman deydi. Birinchidan bilmaydi, ikkinchidan bilsa ham, u narsani tatbiq qila olmaydi. To'g'ri. Shuning uchun men aytamanki, mana ba'zida ko'rib hayron qolasiz, 300 ta, 400 ta xodimi bor, hali ham HR bo'limi yo'q. Qanaqasi ishlab kelganmiz, shuna qilib deydi. Adil kadrimiz bor deydi. Adil kadr HR emas u, adil kadr faqat hujjatlar bilan ishlaydi. Lekin biza o'sha panatsiyani HR bo'limi bo'lsa, o'sha tizimni yo'lga qo'yishga ichki standart qoidalarini, qonunlarni qo'yib, xodimlar bilan tizimli ishlashga bu bo'lim kerak. Shu, ya'ni beradigan tavsiyamiz shu. O'zingiz o'rganing, qiling agar qo'lingizdan kelsa, vaqtingiz bo'lmasa, hatto o'rganingda keyin HR qo'ying. HR bo'limi bu narsalarni amalga oshirsin. Menimcha mana shu yerda birinchi mana shu qiladigan ish, mana shu kelyotgan savolni berayotgan inson, tadbirkor yoki biznes egasi mana shuni anglash. Ya'ni mana shu kerak va mana shuni qo'ymasam o'solmayman degan narsa anglagandan keyingina qolgan narsalar boshlanadi. Chunki ungacha 300 ta xodimgacha men o'sib keldim-ku deydi. Men boshqarib keldim-ku, necha yildan beri men zo'r boshqarib kelyapti. Next legenda deb yuraveradi. Bu yerda qarang, mana HR yo'nalishi bo'yicha endi gapirsak ko'p, har xil sohalar, har xil bir yo'nalishlar bugun qamrashga harakat qilaylik. Murod aka, sizga ham mana shu o'sha mayetnik dediz, yo mayak dediz. Mana shu putivoditel sifatida sizga ham qanaqadir maslahatlar bilan keladi-yu, hozir soliq yo'nalishi bo'yicha kelganda nima maslahat so'rab kelishadi sizga? Zo'r savol o'zi, buni Kozmakanga berganingizda bu savol menga ekan deb turdim, mana o'zimga ham keldi navbat deydi. Hozirgi kunda nima savollar bilan yoki nima bilan murojaat qilishyapti desiz, haqiqatda Alliance Club deganlar endi biznes qilish boshlagan yoki kecha biznes boshlab, bugun nimagadir erishib qolganlar emas, ular ham har bittasi o'zini sohasida 10, 20, 30 yildan beri o'zini sohasida lider bo'lib ketgan, lider bo'lib ketgan va juda ko'pchilik qaysidir holatda elementar xatolar qilib qo'yish ehtimollari bor. Aynan o'sha yangiliklarni amaliyotda tatbiq qilinishi va menda soliqdan muammo bo'lmasin, yordam bergin deydigan murojaat juda ham ko'payadi. Bu odam xursand qiladigan tomoni ham shunda. Oldin nima qilsam kamroq to'layman? Nima qilsam kamroq to'layman degan murojaat ko'p bo'lardi, lekin Alliance'da hozir nima qilsam kamroq to'layman emas, nima qilsam to'g'ri to'layman va menda muammo bo'lmaydi. Deydigan murojaatlar ko'payadi. Bizda savol bor edi, aytsangiz, men hozir qiziq narsani ko'tardingiz. Bu misol uchun hozir, demak, tadbirkorlik ko'proq o'sha belishlilik, hamma narsani 100% nalogini to'laylikki, to'g'ri ishlaydi degan nima? Bu endi bu faqat Alliance klubga tegishlimi yoki bu hozirgi tadbirkorlar orasidagi asosiy tendensiya bo'lib qoldimi? Qarang, Alliance klub deganlarni 10 tadan 9 tasi shu masalada. Nima qilsam xotirjam oqqa o'tib, umuman menda atrofdan keladigan naqd degan narsa aralashmasin menga deb 10 tadan 9 tasi, lekin umumiy soliq maslahati tashkilotimizga tushadigan murojaatlarni 60% hozir shunga o'tib ketdi. Oldingi o'tgan yillar bilan solishtiradigan bo'lsak, 1 yil oldimiz, 2-3 yil oldinlar bilan solishtiradigan bo'lsak, 5 yil oldin umuman hech kim buni xayoliga ham kelmasdi bu savol bilan. Umuman hech kim xayoliga kelmasdi. Nimaga buna bo'lyapti hozir? Nima sabab? Davlatni berayotgan ligotalar yaxshiroq bo'lib qoldimi? Yo'q, imtiyozlar yaxshiligidan emas. Bir tomondan elektron boshqaruv, ya'ni sifrovizatsiya deymiz, sifrovizatsiyaga o'tish jarayoni, bu elektron boshqaruv ertaga har bir harakatni elektronni ko'rib tura olish imkoniyati bo'lgandan keyin qog'oz ko'rinishdagi narsani xohlagan paytda yasa olsa bo'lardi. Buni yasa bo'lmaydi. Har bir harakatim elektron boshqaruv ostida ekanligini bilgandan keyin odamlar bu elektron boshqaruvga kira olmaydigan har bitta nuqsonini to'g'irlashim kerak degan zapros deymiz, so'rov ko'payadi. Ya'ni bu agar hozir to'g'rilab olmasa, har bitta jarayonini ertaga to'laqonli elektron tizimlashtira olmaydi. Bu 60% ga tegishli holat.
alyans tiliga tegishli holat bo'yicha aytadigan bo'lsak, o'zimizda ham shu narsa sezilyaptiki, brend darajasiga chiqqandan keyin odam brend darajasiga chiqqandan keyin uyat bo'ladi, menda nimadir kamchilik chiqsa deydi. Avtomatik mandan kamchilik chiqishi, falon brenddan kamchilik chiqish uyat degan narsa bilan siz bu reputatsiyasiga ta'sir qiladi. Da, bular bu urvindagi alyansdagi biznes vakillariga nima uchun ular 100% o'zini qiynayotgan joylarini to'g'rilab 100% oq o'tishi harakatida xato deydigan bo'lsak, bularga o'sha elektron boshqaruvdagi muammolar emas. Bularga aynan ertaga mendan xato chiqib qolmasin. Uyalib qolmang. Deydigan darajaga ko'tarilgan haqiqatda ana o'sha narsa. Bu buni haliga reputatsion risklar deydi-yu, o'sha reputatsion risklar haqiqatdan korxona qaysidir darajaga kelgandan keyin o'ylanadigan narsa o'zi aslida. Chunki o'ta katta masshtabga chiqib olganimizdan keyin soliq to'lamaslik riski juda katta. Ya'ni soliq to'lamasdan kattaroq muammolarga kirib ketish riski bor va ikkinchi tarafi biz agar to'laqonli toza sxemaga o'tmasak, ya'ni prozrachniy bir shaffof tizimga o'tmaydigan bo'lsak, menimcha korxona masshtablashishi juda qiyin. Shu joyda ruxsat bersangiz, zo'r keys aytib ketaman. Klub a'zolaridan bitta kuchli bir tadbirkor aytibdi-ki, bir kun o'tirsak, bir yangi yilda yengil paytda bir hafta 10 kun oilam bilan mana shu atchutlarni yopaman, korporativlar o'tadi, ketaman de Dubayda yotaman maza qilib deyotdilar. Oila, bola chaqa hamma nastroy zo'r ketdi deyotdilar. Yotaman deylar, zvonok bo'ldi deydilar. Nima gapsan? Kelishdi, proverka yo'q. Rosa yoqadi-yu bunaqa holatda bu narsalar. Dam olishga bir hafta menga temalaring deb ketganman to'plarimga, menejerlarimga. Nima bo'ldi? Uchib keldim deydilar. Bolachaqa o'tdi. Uchib keldim, nima gap? Mana mashinaqa. Bu menga qaralaring, menga atchutni berlaring. Polni, hammasi prozrachniy ishlasak bizga qoladimi ustida deydi. Hisob kitob qilishdi, bosh qilishdi. Aka, menimcha qolar ekan. Va qaradim, ustrayve. Bo'ldi, belik o'tlaringda ketdim yana. Tushunasiz-a? Bu raqamini ham aytingiz, raqam. Yo'q, raqamlar zo'r. Men bu bilan nima demoqchiman? Murod aka ham gaplariga qo'shimcha sifatida xotirjamlik. Bu odamlar uchun o'sha pul muammo emas-da. U odamlarga misol uchun o'sha hamma bola chaqasi o'qishi, yeb ichari, uy joy hammasi joyida. Birlamchi orzulari, birlamchi etapdagi orzular hal bo'lgan, o'shaning uchun bularga hali birov asabini buzib telefon qilmasa o'sha muhimroqda. I bunaqa mana mana shu bular aytganlardek qaysidir ulug'indagi tadbirkorlar avvalo prioritetga xotirjamlik qo'yar ekan. Lekin hali aytganingizdek bu narsa reputatsiya ham. Men dar mashg'ul tadbirkorlarni ham eshitganman, o'zi xolida belgi o'tishi nimaga desangiz, shu hali qadriyat nuqtai nazaridan ham deydi, bu to'g'ri emas. U misol shu nalog tushsa, ungachacha. Usulingizgacha. Hali nima bo'lgan bo'lsa, har bir millionimga javob bera olaman. Lekin deydi, o'sha pul to'g'ri sarflansin, misol uchun kam ta'minlanganlarga bor, misol uchun aytdi ota-onasini yo'qotganlar bor va hokazo. Men o'shani beringda, o'sha qilib borsin, o'shani olib qolmang, ularni haqqi menga o'tib ketmasin degan xaridning tadbirkorlarini ham ko'rdim. To'g'ri, to'g'ri. Ya'ni bu yerda o'zini nuqtai nazardan emas, chunki shu vaqtgacha gapirganingiz reputatsion risk bo'ladi, xotirjamlik bo'ladi va hokazo, hokazo. Bu o'sha inson nuqtai nazardan gapiryapmiz-da. Menga qanaqadir plus bo'ladi, menga foyda olib kelmasin jamiyatga. Da, bu yerda yo'q. Men ham bo'lishi davlat bilan shu davlatda yashayapman. Men shu davlatni yo'llardan foydalanyapman, meditsinasidan foydalanyapman. Davlat himoyalayapti meni va hokazo va men ham o'z hissam qo'shay. To'g'ri, bunaqa tadbirkorlar ham ko'p va ular ko'payib boryapti. Ha, sifra katta va albatta bunaqa tadbirkorlar borgan sari ko'payib boryapti. I bir tomondan bir shunaqa fikr ham borki, misol uchun tasavvur qiling. Hamma shunaqa bir anaqada prozrachniy anaqada ishlaydigan bo'lsa, bir Rossiya ismida deymanda, Vladimir Putin aytganki, byudjetimizda ortiqcha narsalar bor, o'sha tushumlar, mana bu naloglarni olib tashlaydi yoki kamaytiringlar.
Çünkü uşağının kereli bücet toyundu. Bu yam zor bir paket etildi. Demekçi bu yanım. Belki bir davırkiler dokalısı. Mesela çünkü bücette uşağı bazıda yeterli yani kabar. Mamı sahalarında var. Yunaltırıyla yok ki harcadılarını kem ettiriyle diye anaka ya. Bu bir arzu diye anaka. Tizra kesin şu davır. Davr haqida gapiryapsiz. Mana hozirgi kunda soliq yo'nalishida bizda umuman boshqa dunyolar bilan, boshqa davlatlar bilan deylik, boshqa davlatlar bilan solishtirganda bizni stavkalarimiz, bizni o'sha qonunchiligimiz to'liq tozaga o'tishga qanchalik raqobatbardosh deylik, qanchalik привлекательный, jozibador. Bunda narsa, hamma narsa ham soliq stavkasiga bog'liq bo'lmaydi. Misol uchun Yaponiyani soliq yukini oladigan bo'lsak, umuman olganda soliq stavkalari jami mamlakat bo'yicha iqtisodiyot nazariyasi bo'yicha olganda soliq yuki bilan o'lchanadi. O'zbekistonda o'rtacha 28% soliq yuki deb olinadi. Bu narsa Yaponiya bilan solishtiradigan bo'lsak, 54%gacha soliq Yaponiyada. O'rtacha deganingizda, ya'ni bizneslarni o'rtachasini olsa 28% daromaddan to'lanadi. Mamlakat miqyosida. Daromaddanmi yoki sof foydadanmi? Soliq yuki deganda u har xil hisoblash mexanizmlari bor, ya'ni barcha to'langan soliqlarni olingan yalpi daromadga nisbati usuli bor, qo'shilgan qiymat solig'iga nisbati hisoblanadigan usullar bor. O'sha umumiy o'rtacha olinganda bir nechta usullar bor. O'rtacha olinganda respublika bo'yicha 28% qilib belgilangan, virguldan keyingi raqamlar bor u. Bu aniq nimadir natija bermaydi. Boshqa ko'plab davlatlar bilan solishtiradigan bo'lsak, bizaniki eng past emas, eng baland ham emas. O'rtachadan ham pastroq stavkalar. Lekin soliq yukini har doim ham stavka hal qilmaydi. Iqtisodiy jarayondagi omillar ham ko'p ham ta'sir qiladi. Undan tashqari soliq nazorati degan holatlar bor. Aholini soliq madaniyati degan narsa bor. Kimdir to'lagisi keladi, kimdir to'lagisi kelmaydi. Ikkita to'lamaganning hisobi bitta to'lab turgani bo'yniga tushadi og'irligi. Lekin soliq yuki nuqtai nazaridan bu o'rtachadan pastroq. Soliq yuki bu o'rtacha. Bizda o'rtacha. Da, o'rtacha, o'rtachadan past. Ya'ni qo'shni mamlakatlardagi qaraydigan bo'lsak, Qozog'iston, Rossiya bizga iqtisodiyoti sal yaqinroq bo'lgan davlatlar qaraydigan bo'lsak, o'shanda ham bir xil. Ularga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, deyarli bir xil, faqat administrirovaniyada ozgina ochig'ini aytaman, ozgina bizda ularga nisbatan jo'skist bor. Jo'skist nima? Qat nima deb bo'ladi jo'skist? Qat'iyatlimi? Qattiqlik. Administrirovaniyada, ya'ni ma'murchiligida ularga nisbatan qattiqqo'llik bor va bu qattiqqo'llik mutaxassis sifatida aytadigan bo'lsam, aynan o'sha soliq yukini oshiruvchi omillardan bittasi ham hisoblanadi. Ya'ni bir qadam yursa bitta sraz jazolaydi. Temir tuzuklarni ham o'qigan bo'lsangiz, o'tda aytilgan edi. Jazoni keyinga qo'ydi, mukofotni oldin qildim deyiladi. Har bir harakatda jazoni keyinga qo'yilish degan narsa bor. Aynan bizda qattiqqo'llik mexanizmida shu tomoniga ozgina salbiy fikrim bildirgan bo'lardim o'zimizda. Prepare zapasni sizdimi? Nima deydi? Birinchi qadamda darro jazolayman degan mexanizm. Shu qattiqqo'llik darajasi bor. Lekin stavkalar yoki umuman soliq yuki miqyosida oladigan bo'lsak, bu unaqa og'ir emas. O'shuncha hozir aytayotganimiz o'sha urvindan o'tolgan, ya'ni qaysidir elementar kamchiliklarni qilib jarima to'lashdan o'tib ketolgan biznes vakillari bemalol oqqa o'tishga harakat qilishyapti va ular uchun bu muammo emas. Bitta men o'ylayman muhim masala bor bu yerda. Mana misol uchun o'rtacha 28% deymiz. Kimdir balki aytaylik 50-60% biznesi hali belgiga o'tmagan deylik. U o'sha hozir cho'rinida ishlab turibdi. Hozir kunda O'zbekistonda 50% ga yaqinlashgan, deyarli 49-50% xufiyona iqtisodiyot. Misol uchun bitta kompaniyani olaylik, 50% qanaqadir cho'rinida ishlayapti, naloqlarni to'lamayapti, lekin u foydada. Aytaylik 15%, 20% marjasi bor foydada. Lekin u degani kompaniya yaxshi tizimlashmagan, halidagi ruchnoy nimada ishlaganligi uchun balki u hozir foydadadir. Ya'ni naloqlarni to'lamaganligi uchun agar u ertaga belgiga o'tadigan bo'lsa, polni minusga kirib ketishi mumkin. Ya'ni men o'ylayman, naloqlarni belgiga o'tishini yana bitta yaxshi tarafi, u kompaniya realni tizimlashsa, optimizatsiya qilsa, optimizatsiya qilib oladi. To'g'ri ishlasa, o'sha naloqlarni to'lab turib ham foydaga kirishi mumkin. Keling, endi ochiqroq aytamiz. To'g'ri ishlash uchun yetarli omil, yetarli resurslar bo'lish kerak.
aytganingizdek, to'g'ri yarmini oq yarmini qora ishlayotganlar ham yo'q emas. Haqiqatda 100% oq qop kiraman deydigan bo'lsa zararga kirib ketib qoladi. Nimaga? Chunki u oq ishlayotganda uni biznesini qora bemalol ishlayotganlar juda ko'p. Juda katta obyomda, juda katta hajmda cho'rni deymiz, o'sha obyom cho'rni qilib ishlayotganlar bor. Mana kimdir 100 so'mga sotib olib rastamoshka qilib, misol uchun, siryo bo'ladimi, tayyor mahsulot bo'ladimi, 100 so'mga sotib olib, rastamoshkalari bilan 120 so'mga olib kelib, 5 so'm foyda qilaman deb 125 so'm qo'ysa, xuddi shuni 100 so'mga olib kelib, qora yo'l bilan 105 so'mga olib kirib, 10 so'm foyda qilaman deb 115 so'mga sotib o'tirganlar bor. Bularni 10 so'm foyda qilgani, buni tan narxidan ham arzon. Ana o'sha holatda biz vakillarga juda ham qiyinchilik tug'iladi. Qoidalari hammaga bir xil bo'lishi kerak. Da, o'yin qoidalari bir xil emas, joylari ham bor. O'shani hisobiga siz aytgan holatlar juda ham ko'p. Lekin harakat qilinmoqda, qani natijani kutamiz. Yaxshi. Aytmoqchi bo'lganim, yaqinda bir tadbirkor kelib bir do'konni olmoqchi, u yerga investitsiya qilmoqchi. So'radi, misol uchun, bu do'konga qancha nima qilasizlar? Arenda to'laysizlar. Aytdim, misol uchun, kvadratiga aytaylik $15 va mamuncha foydamiz bor dedi. U ko'rdi-da, siz sizlarda juda ham effektiv ishlatayotgan ekansizlar buni. Nimaga desa, bu do'konni, bunaqa do'konni kvadrati o'zi $25. Men hisoblaganda buni 25 dan hisoblayman. Vaholanki hozir 25 to'lamayapmiz, lekin men o'zimni kalkulyatsiyamda 25 hisoblayman. Nimaga? Ulboy payt ko'tarib qo'yish mumkin. Ertaga 25 ga ko'tarsa ham men foyda qila olamanmi, yo'qmi? Agar siz deyapti, zo'r ishlasangiz, hozir mayli 15 dan to'layvering, lekin zo'r ishlasangiz, yaxshi savdo qilsangiz, optimal foydalansangiz o'sha kvadraturasidan, betta 25 to'lasangiz ham siz foydada bo'lishingiz kerak. Lekin hozir 25 to'lasangiz, u zararga kirib ketasiz. Demak, siz yaxshi ishlamayapsiz degan xulosaga kelyapti. Xuddi shuni aytmoqchiman-da, misol uchun, agar kompaniyalar optimizatsiya qilsa, standartlashtirsa, tizim bo'lsa va undan keyin belgiga o'tsa ham bemalol foyda qila olsa, demak, u kompaniya misol uchun yaxshi deyishimiz mumkin. Bu yerda yana bitta narsa bor. Biz hammamiz bu yerda qabul qilyapmiz. Ya'ni shaffof tizimga o'tsa, ya'ni oq tizimga o'tsa, bu zo'r har tomonlama. Chunki xodimlarni ham yaxshi-yaxshi xodimlarni ishga ola oladi va ularni o'sha to'g'ri rasmiylashtirib ishlata oladi, o'zini gapini o'tkaza oladi, qanaqadir qonunchilik ishlaydi, boshqa hamkorlar bilan ham xuddi shunaqa gapi o'ta oladi, qanaqadir pul muomalasida, oldi-berdisida yaxshi bo'ladi. Lekin endi Murod akani gapiga ham qo'shilaman, har doim ham o'yin qoidalari bir xil emas va bu narsani oldini olish kerak va menimcha hozirgi qonunchilik, hozirgi qilinayotgan xatti-harakatlar ham shu yo'lda ketyapti. Bizda hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa kelajagimiz porloq. Endi yana boshqa masalalarga ham o'tsak, hozirgi kunda bozorda qanaqa tendensiyalar, nimalar o'zgaryapti, nimalar bo'lyapti? Doniyor aka, siz endi tadbirkor sifatida mana hozir oramizda biz ko'proq tadbirkorlarga yordam beruvchi, qanaqadir konsalting xizmatlari ko'rsatuvchimizda siz aynan o'sha tadbirkor vakili sifatida o'zi bozorda nima gaplar? Bozor keladigan bo'lsak, hozir hammamizni ko'zimiz tushdi, hali videolar tarqalyapti. Balon bozorda suvda yo'q, boshqa bozorda yo'q, bu kak trendga ham chiqib qoldi, aylanyapti, boshqayapti. Endi qanaqadir darajada bu gapda ham jon bor. Lekin bu narsaning boshqa taraflari ham bor-da. Misol uchun, biz o'sha yoshlikdan Parkentskiy bozori bo'lardi, o'sha yerdan o'z faoliyatni boshlaganmiz. Mana shunaqa paytlar bo'lardi. Bozor bo'mbo'sh. Deyarli mijoz yo'q. Haftani qaysidir kunlarda savdo ko'tarilardi, qaysidir kunlari boshqa bo'lardi. Endi bunga har xil sabab bor. Ya'ni misol uchun, kanikulni inobatga olishimiz mumkin, yoki bayramlar bo'lishi mumkin, yoki misol uchun dam oladigan yoki qurilish, bizani soha qurilish mollari bo'lgan uchun qurilish sohasi pasayadigan paytlar bo'lishi mumkin. Lekin bitta narsani inobatga olish kerak, hozirgi kunda oldin biz boshlagan paytda qo'lda sanoqli qurilish mollari bozor bo'lardi. Masalan, hozirgi kunda bozorlar ham juda ko'p, savdo markazlari ham juda ko'payib ketdi. I boya aytganimdek, misol uchun, servis, onlayn targ'ovli mana rivojlanib borib, ular ham o'zining ulushini bozordan olyapti.
И ko'p tadbirkorlar o'zini onlayn-ga ham. Ya'ni o'sha savdo bo'lyapti, faqat bu savdoni har xil boshqacha kanallari paydo bo'ldi. O'sha savdo emas. Kerak bo'lsa undan ko'p savdo bo'ldi. Nega? Chunki ba'zi aholi o'sibotdi. Qurilishlarni ko'ryapsizlar, boshqa qo'ydi. Ya'ni bozorda emas, do'konlarda bo'ldi. Ya'ni misol uchun boy aytganimdek, bozor ko'p, talabchi misol uchun sekin o'sibotdi-da, ali predlojeniya qotdi tezlikda o'sibotdi. Shuning uchun nisbatan olganingizda tushganga o'xshaydi. Ya'ni savdoni tushishi hozir bir nima qilay, rezyume qilay, sizning fikringiz bo'yicha asli savdo har bitta o'yinchida tushgan bo'lishi mumkin, lekin umumiy olganda savdo tushmagan, chunki taklif ko'payib ketgan. Taklif ko'p. Undan tashqari, misol uchun mana Xitoy oladigan bo'lsak, oldin Xitoyga borib olib kelingan bo'lsa, hali ham olib kelmayapti, lekin kerak bo'lsa hozirgi paytda Xitoyliklar o'zi kelib sklad olyapti, do'kon bo'kon hech narsa qilmayapti. Sklad olyapti-da, do'konlarga anaqa supervisorlarni jo'natib tovarlarni ta'minlab tashlayapti. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri sotishni boshlayapti. Tez ular arzonroq kelyapti-da, to'g'rimi? Ular endi qarang, ularning preimuществосы nimada? Xitoydagi zavodga Xitoylik kelyapti-da, men ishlayman deyapti. Yo'q, o'sha Xitoy o'zini bitta top menejerni yoki sotuvchisini jo'natyapti. Avtomatik ular pul tikmaydi. Realizatsiyaga mahsulotni olib keladi, minimalni narxda beradi, abyom qotda beradimi? Xolisiz xolimasiz preimuщество urib ketib qoladi. Bu gapingizga qisman qo'shilaman. Umuman olganda biron bir bozorda holat o'zgarib turadi va holat o'zgarishini asosiy sababi talab va taklifni disbalansi bo'ladi. Ya'ni savdo tushib ketish uchun yo taklif ko'payib ketish kerak, yo talab pasayish kerak. Endi taklifni ko'payib ketishini o'zini omillari bor, talab pasayib ketishini o'zini omillari bor. Siz aytyapsiz, taklif ko'payib ketishiga omillar bor, aytyapsiz. Xitoyliklar o'zi kiryapti, ko'payib ketgan va sotuv kanallari diversifikatsiya bo'lgan, har xil onlayn, to'g'ridan-to'g'ri do'konlar va hokazo va hokazo bo'lib, o'shaning uchun bozorlarda xuddiki kamayib qolgan degan fikr beryapsiz-da. Talab tarafdan, lekin talab oshgan deyapsiz. Endi talab xolisi-xolimasi oshadi, nimaga? Chunki aholimiz ko'payapti. Qurilish ko'p masalan-da. Misol uchun aholimiz mana 30 million edi yoshligimizda. Hozir 40 million. Har bir odam ovqatlanish kerak, kiyinish kerak, uy joy kerak. Shu logika tomonidan olsangiz. Yo, bu logikangizga qo'shilaman, lekin mana shu talab taklifni disbalansi qanaqadir turbulentliklar bo'lib turadi iqtisodda. Qaysidir joyda, periodda tushib qolishi mumkin-da, talab umumiy agar keyingi hozir bilan keyingi 5 yillikda oladigan bo'lsangiz o'sadi, lekin hozirgi periodda tushib ketgan bo'lishi mumkin, tushunyapsizmi? Hozirgi jarayon. Da, ya'ni hozir tushib ketgan va shu tariqa hamma narsa odam tushib ketadi. Ya'ni men ham qo'shilaman gapingizga, umumiy olganda mana 30 million, 40 million ba'zi prognozlar bo'yicha 30-chimi, 40-chi yillargacha 50 millionga chiqadi. Nima? Aholi soni. Aholi soni ko'paygan holatda har qanday bozor o'sadi. Iloji yo'q o'sadi. Agar bozor sharoiti, bozor iqtisodiyoti ochiq, shaffof ishlasa, unga ta'ziqlar o'tkazilmasa, qanaqadir bir urush bo'lmasa, siyosiy qanaqadir repressiyalar bo'lmasa, va hokazo, va hokazo, bu iloji o'zi o'sib ketadi. Chunki tadbirkorlar imkoniyat ko'radi-da, hali odam ko'pligida. Va bu o'sib nima bo'ladi? Endi sizning fikringizga menimcha Murod aka unchalik qo'shilmayapti. Savdo real tushgan. Realni tushgan. Nima fikr bor sizda? Qarang, bunga har xil omillar bor. Bittasi nasiya savdoni kuchayib ketgani. Ya'ni u qanday ta'sir qildi? 1 yil, 2 yil, 3 yildan beri savdo zo'r edi. Nega? Nasiya savdoga hamma oldi, nima bo'ldi? O'zini hozirgi, deylik, oyiga 10 million so'm pul topadigan bo'lsa, oyiga 10 million so'm pulini ishlatib yuboradigan darajada u ya'ni limit to'ldi. Limitini to'ldirib bo'ldi. Endi u qarzni to'laguncha to'xtaydi. Uzum va hokazo, hokazo bor, har bir mana onlayn platformalarni o'zi, do'konlarni o'ziga borib boring, hammasi rasrochkaga. Yo'q, juda katta ta'sir qiladigan. Mana shunda bitta qo'shimcha qilmoqchiman sizga argument. Qarang, agar buni qabul qiladigan bo'lsak, bu degani bizni
mana nasiya savdo qachondan beri boshlandi? Oxirgi bir 5 yil aktivlik, to'g'rimi? Aytaylik, mana shu oxirgi 2 yil ichida juda katta o'sish. Uzr, 5 yil deylik. Demak, aholini nima zakreditovanность deydi-da, o'sha kreditlanishi darajasi 5 yilda to'ldimi? 5 yilda to'ldimi deganingiz qaysi marada mana? Ya'ni qarang, davlatlar bor. Bilamiz, ular 50-60 necha yildan beri kredit tizimi ishlaydi va kelib qaysi davlat bilan solishtiryapsiz degan masalaga qaraymiz. Mana misol uchun juda ham ko'p Yevropa davlatlarini bir statistikasini oladigan bo'lsak, ko'plab mana ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqadi, narx-navon o'zini solishtirganda ish haqqi masalasida O'zbekistondagi o'rtacha ish haqqi Yevropani qaysi davlatlar bilan solishtirganda 10 barobar past. Narx-navo teng. Покупательская способность. Ya'ni 10 barobar, ya'ni bu degani haqiqatda xarid qobiliyati, ularning xarid qobiliyati bir xil narx bilan solishtirganda bizdan 10 barobar ko'p. Demak, biz 5 yilda to'ladigan bo'lsak, yetib keldik bo'lsa, ular 50 yilda to'ladi, xuddi shu narxni urvini bilan. Shu narsa bor. Va bizda mana shu mana keldik, mikrovolnovka pech sotyapti. 1 million so'm yoki 500 ming so'm turibdi. 50 ming so'm to'laganda olib chiqib ketaver. Shuna cho'nchagimdan qarasam 500 ming so'm chiqdimi? 500 ming so'm puliga men 5 millionlik narsa olaman deb, men o'zimni hozirgi ehtiyojimdan ko'ra ortiqcha narsani olib keta olaman. Bozor juda aktiv qo'zg'aldi. Bitta omil aynan aholining qarzdorlik darajasi, aytganda kreditorlik darajasi oshib ketishi. Bu bitta. Ikkinchisi, ikkinchisi haqiqatda sezon o'tishini o'zi. Mana juda ham ko'p joyda mana yanvar o'zi o'lik sezon deyshadi. Yanvar o'lik sezon bo'ladi va aynan may iyunda, ya'ni o'qish tugaydigan davrda ko'pchilik safarga ketadigan bo'ladi, boshqa aynan ko'pchilik yozga boshqa planlar qo'ygan bo'ladi. Ana o'sha jarayon, o'tish jarayonining o'zi. Plus hozirgi aytganimizdek aholi ko'payishining hisobiga taklif oshishi deydigan bo'lsak, birinchidan taklif turlanib ketishi bor. Aholining kreditorlik darajasi oshyapti va taklifi o'zini oshishini inobatga oladigan bo'lsak, 10% savdoni pasayishi, haqiqatda taklifi oshishi va turlanib ketishini hisobga oladigan bo'lsak, 20-30-40%gacha savdo kamaydi bu ko'rinadi. Illyuziya shunaqa ko'rinadi. Lekin haqiqatda 20-30%gacha kamaymagan, to'g'ri, bir 10-15% kamaygan. Bu o'tgan davr bilan solishtiradigan bo'lsangiz, baland. Hozirgi ketayotgan jarayonda bir grafik bir pastga tushib chiqdi deb oladigan narsa, endi bir vaqtmali narsa emas. Ya'ni sizni mana shu aytayotgan o'sha omillaringizni inobatga oladigan bo'lsak, bu mana shu savdoni tushishi va iqtisodiy aktivlik sal pasayib. Bitta narsani qo'shib ketay. Hammani jarima qilib tashlashdi. Shuni qo'shmaysiz deb turdim. Yo, kel, men bu soliq nuqtai nazardan emas, jarima qilib tashlash u tadbirkorlarni emas. Iste'molchi kim? Aholimi? Mashinada yursa ham, tursa ham, o'tirsa ham, то есть hamma qadam jarimaga aylanib ketib qoldi. Nafaqat avtomobil bo'yicha, nafaqat avtomobil bo'yicha, ya'ni nima aloqasi bor? Bu to'lov qobiliyatiga ta'sir qiladi. Ish haqi o'zi 1 million, odamlarda o'rtacha 3 million. Ketma-ket o'ngdan chapdan to'g'ridan qilib turib, jarima kelyapti. Ha, то есть odamlar pulini jarimaga ishlatyapti, bu yerda kerak bo'lgan hali iste'molni to'xtatib, iste'molga to'xtatib qo'ydi. Misol uchun Doniyor akaning, ya'ni jarimalarni turlanib ketishi ham bitta omil deb ayta olaman. Zo'r. Demak, bu omillardagi hisoblaydigan bo'lsak, mana o'sha kreditlashdi deysiz, sezonda deysiz, bularni va nimani taklifni turlanib ketishi va hokazo. Va bular baribir qisqa muddatlikda, to'g'rimi? Ya'ni o'ziga sal kelib oladi bozor, o'ziga kelib olgandan keyin sekin joyiga tushdi boshlaydi. Endi bozor har doim stabil bo'lmaydi. Qanaqadir o'ynash mana ertaga bu taklif tabaqalashadi. Kimdadir savdosi pastlar, uje o'yindan chiqishi boshlaydi. Juda ham men o'tirib sotaman deydiganlarniki doimiy past bo'lib ijarasi falonsin bo'lgandan keyin to'xta deydi, uje tabaqalashishi boshlaydi. Sekin-sekin hozir umumiylashib turibdi. Pastlar sekin-sekin o'yindan chiqishi boshlaydi. Demak, bu qanaqadir filtrni o'ynab beryapti. Hozir xo'p, siz Murod akam gaplarini turibdi, qo'shimcha qilaman. Gaplarda jon bor. Mana oddiy misol, Zafar akam bilan anamda bir gaplashganimizda rivojlangan davlatlarda
bularni FMCG yo'nalishida ikkita uchta igroklar bozorni egallagan. Misol uchun hozir bizda set do'konlar bir 10% bozorni egallayap, qolgani do'konlar, bozorlar hissasiga to'g'ri kelsa, rivojlangan davlatlarda 80-90% uje setlar egallagandi. Mana misol uchun Walmart desek bo'ladi yoki Rossiyada retail bor, Magnit bor. Endi bu narsani ham demoqchi bo'lganim shuki, misol uchun bozorlarda savdo tushishi qaysidir anaqada bozorlar uje nima deydi, rivojlangan sari kuchlilar o'yinda qoladi. Ertaga misol uchun faqat oziq-ovqat, produktoviy demoqchi emasman, любой sohada ya'ni kuchli o'yinchilar kuchaygan sari u avtomatikki ularni xarajatlari nisbatan kam bo'ladimi? Misol uchun bitta do'konni boshqarishga tasavvur qiling, bitta ofisdan 100 ta 200 ta do'konni boshqarib olsa, sizning avtomatikki xarajatlaringiz masshtab effekti masshtab effektini hisobiga xarajatlaringiz kamayadi. Arendani ham uje siz bilan gaplashganda $600 desa, anu bitta ikkita do'koni bor odamga $800 deydi. Nimaga? Chunki arendadatorlarga ham stabilni partner kerak. Shularni hammasini hisobiga Murod aka aytganlaridek, suvdan pas, uyoq buyoq degan odamlar sekin-sekin boshqa sohalarga o'tib ketadi. Ular ishsiz qolib bir narsa bo'lmaydi. Bu bozorni qoidasida. Ya'ni daromadiga nisbatan anaqasi kamayib borgandan keyin boshqa yo'nalishga o'tadi, ya'ni u sohadan chiqib ketadi. Lekin u sohadan chiqqandan keyin o'sha boyiga yetganimizda o'sha gigantlar o'sha sohani egalladi. Mana Dubayga ham borganimizda Farm konferensiyada Dubayda ikkita set bor ekan. O'shalar polni Dubayga dori ta'minotini ushagan. Bu narsa bizga signalki, Zafar aka zo'r gap aytdilar. O'shanday sizda bo'lsa, vaqt mashinasi bor. O'zbekiston havo yo'llari. Agar bir 10 yil, 50 yil oldinni ko'rmoqchiman desin, rivojlangan davlatlarga borsangiz, hamma sohani ko'rasiz. O'shandan andaza olishimiz mumkin. Bizda ham shunaqa bo'ladi. Ruslar aytadi-yu, zachum izobertat velosiped snova deganda, eng zo'ri $500 to'laysiz biletga, boringana yana 500 gastinsa boshqa. $1000 borib dunyoni nimaga ko'proq safar qilinglar deyiladi. O'sha yerda dunyo qarash kengayadi. Yo, men bu ish qilib yurgan ekanman, bu narsa umri qisqa ekan, ertaga bo'lmas ekan. O'shaning uchun demoqchi bo'lganim, mana shu Yevropa kelajakda bizni nimani kutayotganini bilmoqchi bo'lsak, rivojlangan davlatlarga qarashimiz kerak. Da. Umid qilamanki, hamma o'sha rivojlangan mamlakatni hamma taraflari bizga o'tmaydi. O'sha da, yaxshi iqtisodiy modellari balkim o'tsa yaxshi bo'lardi. Men nima demoqchiman, bu holat bo'yicha ko'pchilik mana har xil o'sha aytganingizdek emotsional videolar jo'natadi. Aytaylik, bozorlar huvullab qoldi, odamlar yo'q, savdolar qochdi va hokazo har xil terminlar ishlatadi. Bu terminlar baribir iqtisodiy terminlar emas. Biz bozorni tahlil qilganda qanaqadir ko'rsatkichlarga asoslanishimiz kerak. Murod aka aytgandek, raqamlar bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bizda umumiy bozor haqida raqam yo'q. Haqiqatan tushdimi, tushmadimi bilmaymiz. Ya'ni haqiqatan ham qanaqadir stagnatsiya bo'lgan bo'lishi mumkin, tushgan bo'lishi mumkin, to'xtagan bo'lishi mumkin, lekin umumiy qilib aytganda iqtisodiyot rivojlanyapti. Qaysidir periodda aytmayapman, umumiy qilib aytganda iqtisodiyot rivojlanyapti, chunki aholi soni ko'payapti, tadbirkorlar soni ko'payapti va bu gapingizga qo'shilaman, filtr masala filtr o'rnini bajarib beradi. Shunaqa stagnatsiyalar, shunaqa to'xtashlar qaysidir kichkina korxonalar tizimlashmagan bo'lsa, qaysidir kerak bo'lsa shaffof tizimga o'tmagan bo'lsa va o'zini brendini qurmagan bo'lsa, qanaqadir bir o'zini bozordagi ulushini, pozitsiyasini belgilab olmagan bo'lsa, sekin-sekin bozordan chiqib ketadi va har qanday bozor oligopoliyaga qarab intiladi. Bu normal holat. Umuman rivojlanayotgan degan masalangizga bitta narsani keltirar edim. Hozir aytdingiz, mana raqamlar bilan solishtiramiz deydigan bo'lsak, yalpi ichki mahsulot bilan solishtirish mumkin. Faqat bu juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yalpi ichki mahsulot deylik 2017-yilga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, 2 barobar oshgan bo'lsa, jami to'lanayotgan soliqlar 5 barobar oshgan. Soliq yuki qancha oshgan degan savol bo'ladi. O'quvchining hisobiga? Yo'q, o'quvchining hisobigamikin, yo'q,
undiru oshib ketganligini hisoblagan. Boy administrirovaniyani hisoblagan. Da, no buni yomon deyapmiz-ku. Yalpi ichki mahsul, yo, buni yomon joyi aynan shundaki, nimada? Faqat boy aytgan soliq stavkalari emas. Yo, siz o'zingiz aytganingizdek, administrirovaniyadagi holatlar ham tadbirkorlik subyektiga og'irlik olib keladigan omillari bor. To'g'ri, no bu yerda hozir Doniyor aka sразу aytgan argument meni ham hayolimga keldi. O'zingiz ham aytdingiz-ku, juda ko'p korxonalar toza nimaga o'tyapti? Oldin to'lamaganlar to'lashni boshlashdi. Bu emasmi-kan? Yalpi ichki mahsulot o'sish kerak-ku uning uchun. O'sdi-yu, o'sdi deyapsiz. 2 barobar o'sibotdi, lekin soliq 4 barobar o'sibotdi. Ha, endi qaysilardir ko'proq to'lashni boshlayapti-da? Oqqa o'tgan 100 so'mdan 20 so'm to'lagan bo'lsam, 200 so'mdan 40 so'm to'layman. 200 so'mdan 40 so'm to'layman. Ya'ni yalpi ichki mahsulotim 200 ga ko'tarilgandan keyin solig'im 40 bo'lsa, bu to'g'ri gap, lekin yalpi ichki mahsulotim 200 bo'lgandan keyin solig'im 80 bo'lsa, nimadir? Na, to'g'ri. O'rganishimiz kerak bu narsani. Endi men aytmoqchi to'g'ri, yomon emas umuman. Qanaqadir rivojlanish bor. Rivojlanish tendensiyasi bor, to'g'ri. Grafik bunda tepaga ketayotganda orada sal-sal pastga tushib chiqishlari bor. Aynan hozir shu tushib chiqadigan joylarini ham tan oladigan bo'lsakgina, yana keyingi oldingi yurishga qarab yura olamiz. Men nima demoqchiman? Mana misol uchun grafikni qaraydigan bo'lsak, mamdo tepaga qarab ketyapti. Bu mamdo bo'lishi mumkin, bundo bo'lishi mumkin, yoki bundo, lekin muhimi umumiy tepaga qarab ketyapti va tepaga ketganda bu chiziq hech qachon mana shunaqa tekis bo'lmaydi. Bu chiziq qayerdadir tushadi, qayerdadir ko'tariladi, qayerdadir tushadi, mana shuna qilib tepaga qarab ketadi. Bu faqat bizda emas, har qanday dunyodagi iqtisodiyot. Ya'ni bir tushadi, bir ko'tariladi, bir tushadi, bir ko'tariladi. Muhimi tepaga qarab ketishi. Ko'tarilib ketmasin deb qo'rqib turamiz. Mana shu jarayonda agar siz biznesmen bo'lsangiz, biznesda egasi o'laroq siz nimaga e'tibor berishingiz kerak? Mana shu joyda voy tushib qoldi. Agar siz mana shu kichkina atrezik bilan yashaydigan bo'lsangiz, katta biznes qura olmaysiz, rivojlana olmaysiz. Xo'p. Kattaroq atrezikda nima bo'ladi? O'sadi. Хорошо, bu demak, vaqtinchalik holat. Mana shu holatdan chiqib ketishim kerak. Qanday qilib chiqib ketaman? Va chiqib ketishga hech qanaqa hali padushka bo'lmasa, demak, bu muammo. Keyinchalikka qilib qo'yishim kerak. Uning uchun Aliasdagi biznesmenlar vakillari bilan muhokama qilsangiz. Da, endi ularni bunaqa balanpastlarni ko'pini ko'rgan odamlar-da. Ularni xudo xolasa keyingi nimalarga chaqiramiz. No, umumiy mana shu holatda aytmoqchimanki, o'sha biznesmen bo'lsa, hozir bizni ko'rib turgan qanaqadir biznesda vakillari haqiqatan ham kimdir qo'shilishi mumkin mana shu gaplarga, kimdir qo'shilmaydi. Misol uchun o'sha kommentariyda ham kutib qolamiz. Ya'ni yozinglar, sizlarning fikringlar qanaqa. Misol uchun meni fikrim aynan mana shu qanaqadir vaqtinchalik holat bu va bu vaqtinchalik holat o'tib ketadigan. Bu qanday qilib o'tadi? Siz bu holatdan qanday qilib chiqa olasiz? Bu aynan sizga bog'liq. Ya'ni tadbirkorning o'ziga bog'liq. Agar u tadbirkor hozirdan o'sha tizimlashtirmasa, o'zini ustida ishlamasa, o'zini biznes strategiyalarini qayta ko'rib chiqmasa, bu mana shunga yomon bo'ldi-ya. Hamma joy krizis bo'lib ketdi-ya. Endi hammaga kelgan to'y ekan deb o'tiraveradi. Bu bir bahona bo'lib qoladi. Tushunyapsizmi? Iqtisodiyot debdi zo'r narsa borki, kuchli tadbirkorlardan ham ko'p eshitganman. Kimgadir yomon bo'lgan paytda, kimgadir yaxshi bo'ladi. Ya'ni bunaqa qoida tarafi ham bor-da iqtisodiyotda. Ya'ni va vreme krizi люди становятся миллиардерами deyiladi. Ha, yashin. Mana demoqchi bo'lganim, ana kuni qaysidir tadbirkorimiz, klubimiz a'zosi bitta zo'r keys aytdilar. Mana Ukraina Rossiya mojarosi bo'lganda aytdilar-ki, bizi uchun taqa-taq yopuv bo'lgan yo'llar biznesda. Mashi urush boshlangandan keyin o'sha eshiklar paq-paq ochilishi boshladi. Nimaga? Chunki bilasizlar, biznesda ko'p katta kompaniyalarning prezidentlari anaqa SNGga qaraydigan bo'limlari Rossiyada o'tirardi. Yoki Qozog'istonda o'tiradi. O'shunaqa holatda Rossiya xullas biz murojaat qilardik katta kompaniyalarga, mana shunaqa mahsulot bergin, siryo bergin, ishlab chiqarmoqchimiz bo'lsa, mana Rossiyaga murojaat qil, bizani o'shalar bizani nomimizdan siz bilan gaplashadi. Bizani distributorimiz, bizani filialimiz. Urush bo'lgandan keyin biz ke yana bir xat yozib qo'y. Yosi bittada javob berib, mahsulot ham beryapti, boshqa qilyapti. Ya'ni munosabati o'zgardi. Ha, ya'ni demoqchi bo'lganim, iqtisodiyot shunaqa bir kompleksni, сложный narsaki, buni
bitta o'tirib ham absurdatib qo'yib bo'lmaydi. Demoqchiman, Rossiyadagi o'sha konflikt boshlangandan keyin ba'zi kimlar uchundir hozir zo'r anaqa bo'ldi. Ya'ni buni bir kartina oladigan bo'lsak, ichida vakuumlar paydo bo'ldi. Da. Avtomatik. O'sha vakuumlarni tadbirkor odam zo'r fikrladi-lekin o'sha yerda o'sha vakuumlarni biz to'ldiryapmiz hozir. O'sha imkoniyatlar bizning suvdamizni ancha ko'tarib o'tdi. Ya'ni bu bilan men tadbirkorlarga signal bermoqchimanki, mana shu mojaroda yoki misol uchun Xitoy bilan Amerikaning o'rtasidagi misol uchun iqtisodiy har xil anaqalar ketyapti, deyshadi. O'sha narsalardan ham foydalanib qolish uchun hali doppini qo'yib bir choy bilan o'ylab ko'rish kerak-da. Balki qatladir yopilyapti, lekin qatladir ochilyapti-ku. Mana misol uchun onlayn targ'ovlarni 5-10 yil oldin biz uncha hazm qila olmasdik. Lekin hozir Uzumda, Wildberriesda yoki onlayn anaqalarda platformada Asahida men misol uchun milliardlab pul aylanyapti. Yo joydan o'zini nishasini egallayapti-da. Ya'ni bu nima signalki, balki qib o'tirgan mana anaqam umri qisqadir. To'g'ri. Balki yengil biznes modellarini o'zgartirish kerak. Chunki diversifikatsiya qilishim kerak, boshqa bozorlarga kirishim kerak. Biznesni o'zgartirmasa ham modelni o'zgartirish kerak. To'g'ri. Tushunasizmi? O'sha uchun kanallarni. Endi shu modellarni o'zgarishi uchun nima qilish kerak? U uyda o'tirib yoki choyxonada ulpati bilan o'tirib bu narsa hal bo'lmaydi, ochig'ini aytish kerak. To'g'ri. Chunki o'shanaqa tema, mavzular ko'tariladigan joylarda yurish kerak. Bu boy aytganimizdek klubga o'xshagan formatlar. Yoki tashqaridan ekspertlar chaqirish kerak. Ekspert chaqirish, endi qarangda, ekspert chaqirsa-da ekspertni gapini ham tushuna olish kerak. Deb odam qanaqadir darajada. O'sha uringa borish kerak. Ya'ni misol uchun siz sizni chaqiryapti-da, aziz aka suvdamni ko'tarib bering desa, siz mana bunday ish qilsangiz ko'tariladi. Tajribali ekspertsiz. Sizni bir nechta keyslaringiz bor-da. Lekin siz shuni aytsangiz-da, keyin aka, mana bunaqa bizani xizmatimiz, mana bunaqa konsultatsiya, mana shunaqa desiz, yo'q, buni ham o'zim ham qila olaman deydi. Tushunasiz sizga? Eng yomoni shuda, o'zimizga o'zimiz tabib bo'lib qolgan. Ko'p tadbirkorlar. Men o'zimni muammoim, o'zim uyimni o'zim quraman. Aptekada bilaman-da. Misol uchun mana apteka sohasida aytadigan bo'lsam, misol uchun men endi o'sha Covid paytida kirdim, apteka sohasiga kirdim. Nimaga? Chunki o'sha paytda juda panika. Odamlar kelajakda nima bo'ladi? Hammani uyga qamab qo'yishdi, boshqa qilindi. Shu bitta qo'lim dori-darmonda tursin. U ham nimaga? Daromaddan burun uyim deylar, yaqinlarimga nimadir dorilar kerak bo'lsa, shu qo'lim mashdi tursin degan maqsadda qilindi. Covid o'tdi, hamma yo anaqa bo'ldi, boshqa qildi, keyin men analiz qildim. Mana qo'lingiz qolib ketdi o'shetdi. Ha? Qo'lingiz qolib. Yo'q, qo'l turibdi. U daromadan bo'yotdi, boshqa qilyapti. Demoqchi bo'lganim, men aytdimki, analiz qilish boshlandi. Hozir mana dorixonalar sohasida bilasiz, oqqa o'tish bo'yicha birinchi anaqalardan bo'lishdi, pionerlar bo'lishdi. Ya'ni dorixonalar orqali mana shu sistemani birinchi vnedreniya qilindi. Oziq-ovqatlar boshqalarga qaramasa ham shu sohada taqir-tuqur proverka u yo bu yo polni beliga o'tildi. Beliga o'tildi, keyin yana bitta signal kelyaptiki, har qadamda dorixona boshqa deymiz-ku. Bu nimaga o'zi har qadamda dorixona? Chunki Amerika, Yevropalarda har qadamda emas, sababi banisa hamma dorini yetkazib beradi. Strahovka, siz borasiz, belim og'riyotsiz, lichini-pichini hammasi banisadan. O'shaning uchun dorixona ko'p ko'rmaysiz. Ya'ni bu tizim shunaqaki, dorixona ko'pligini sababi bu pul zo'r bo'yotganda emas. Tizim shunaqa. Ertaga biz balki bizda sog'liq strahovkasi bo'lib, dori-darmon banisa beradigan bo'lsa, dorixonalar yana kamayishi mumkin. Endi men dorixona sohasidan chiqdim. Nimaga? Chunki men analiz qilsam, boy aytganimdek, bu sohada ham borib-borib 5-6 ta krupni anaqa qoladi degan bir fikrga keldim. O'yinchilar. U kim o'yinchi, qaysi o'yinchilar? Biz ham misol uchun aptekalar distributorlardan mahsulot olib sotilardi. Shunaqa distributorlar borki, o'zini tarmoqlari bor. Ular nomini aytmay reklama bo'lib qolmaydi. Ular ham distributsiya bilan shug'ullanadi. Ham o'zini 100 talab, 200 talab dorixonasi bor. Endi o'zi olib keladigan odam bilan men ulardan olib sotsam konkurent qila olmayman. Birinchidan, ikkinchidan boyagi gap. Ularni administratsiyasi bitta ofisdan turib, shuncha 100 ta, 200 tasini boshqaryapti, xarajatlari ham kam bo'ladi. Tikuchga ham slabiy bo'ladi, nimaga ularda rezervda ham xodimlar bor, boshqa bor. Mani fokusimni chalg'itdi. O'shaning uchun dorixonam sohasini mana shunaqa kengga yopmadim. Mana shunaqa liderlardan bittasidan networking, mana yana networking qatta ishlaydi. Bitta guruhimiz bor. Akalar, mana shunaqa men bu sohadan chiqmoqchiman. Lekin mani dorixonalarim
yaxshi daromad berib turibdi. Lekin men o'sha bu strategiyani ko'rdim-da, 10 yildan keyin yo'qoladi. O'tta qiynalama, juda yo'q, qiynalama, daromadlar tushishi mumkin boshqa. Vaqtida chiqib ketishni ham bilish kerak. To'g'ri. Biznesdan. Men shunda analiz qildim-da, gruppaga shunda tashadim. Mashinaga predlojeniyani tashadim. Biznesimni baholadi ustida endi summani kim beraman desa, men beraman. 2-3 ta odam chiqdi, murojaat qilishdi. Eng yaxshi bo'lganiga berib yubordim. Nalogini to'laysizmi? Ya'ni sotib oldi. Ha, xabaringiz bor. Ya'ni biznesi hamon zo'r exit bo'ldi. Shunda topshirib chiqdim, zato asab joyida. Ya sababi hozir yana bitta narsa, dorixonalarda litsenziya qilish anaqalari og'irlashyapti. Bu yaxshilikka, chunki talablarni mushni qilmasa dori bilasizlar nozik narsa. Eshitgansizlar, bir ikkita dorilar bilan qancha odam nobud bo'ldi. Bu bilan o'ynash bo'lmaydi. Bu oziq-ovqat do'koni emas, yoki kiyim-kechak do'koni emas. Shuni olib kelas, sotas bo'ldi. Ertaga kimgadir nimadir bo'lsa, ответственность kattada. To'g'ri. O'shaning uchun bitta signal shuki, ko'p xoboy etdik-ku, bozorda suvdan tushib ketyapti boshqa deb o'tirgan odamlarga bir tavsiyam. Balki bitta o'ylab ko'ring. Siz o'tda o'tiribsiz. Bu sohangiz kelajagi bormi yo'q? Biznes modelni qayta ko'rib chiqish uchun yo'nalishga kelajagi bormi? Yo'nalishi ham bo'lishi mumkin. Yoki o'sha sotib tirichilik qilayotgan yo'nalish bo'lsa, 10 yildan keyin qatta ko'rib olsa o'zingizni. Bitta analiz qiling. Agar 10 yildan keyin shubhali bo'lsa, qaysidir siz kuchli bo'lgan jihatingiz bilan olib ketadigan bitta anaqaga o'tib olish kerak bo'lishi mumkin. Hozir menimcha bitta yaxshi moment, insight hamma uchun. Bir xillarda o'zingiz hali qo'lingiz bilan mehr bilan hali qurgan biznesdan chiqib ketish juda qiyin deb ba'zi odamlar. Bir xil anu pupu kesam deydi-ku shunaqa narsada. Hali kim degan? My baby deydi-ku. Hali o'zini farzandi bo'lib qoladi-da. Qadrdon bo'lib qoladi. Ha, ya'ni qurgan qanaqa chiqib ketaman, qanaqa berib yuboraman yo qanaqa sotib yuboraman degan narsa bor. Mayli oxirgacha tursin degan ma'noda. Hali siz 10 yil bo'lsin. Mana mana shu ko'zimga tadbirkorlik o'zi bilamiz, tadbirkor 3% odamlarda tadbirkorlik qobiliyati bo'lar ekan-da. Ani lazzaga ko'p aytadilar, ani nenormalni ludi deyishadi-yu. Vaqtida chopish ham bilish kerak. Bir xilli bor-da, yo endi shuni otam boshlagan yoki men yoshlikdan qilaman. Bolalarim ham qiladi. Bolalaringizga yetib boradimi yo'q bu daraxt meva berishi. Balki bolalariga borguncha mevasiz qolar u daraxt. Bu hattoki misol uchun biznesni boshlashda 2-3 ta sherik birlashadi-yu. Ular aytaylik, qanday qilib ajrashamiz, qanday qilib chiqamiz bu biznesdan, qanday qilib yopamiz bu biznesda degan masala umuman ko'rib chiqilmaydi. Ya'ni xayolida ham yo'q-da bu. Vaholanki, mayli sherigingiz bo'lmasa, o'zingiz ham o'ylashingiz kerak-da bu biznesni qanday yopaman. Qaysi holatda chiqib ketaman? Albatta, siz chiqish strategiyasini ham o'ylash kerak. Masalan, har qanday biznes planda bitta qismi bor, chiqish strategiyasi deydi. Ya'ni o'sha exit qanday qilib chiqib ketmoqchisan? Menda bitta Angliyada bitta biznes plan qilib investorlarga topshirayotganimizda oxiri ular so'rashgan, zo'r ideya ekan, yaxshi bir pitching qilganmiz. Exit strategiyalaring qanaqa degan? Qana qilib chiqib ketasizlar desam, biz chiqib ketmaymiz. Biz o'ylamaganmiz. Siz yaxshi tomonni o'ylaysiz. Yaxshi niyat, yaxshi niyat. Nimaga chiqib ketishimiz kerak deganmizda, ya'ni xayolimizga ham kelmagan. Nimaga chiqib ketamiz? Tushunmadingiz? Yo'q, qana qilib chiqasizlar biznesdan? Biz chiqmaymiz, biz endi kirmoqchimiz. Yaxshi biznesdan kim chiqadi? Unda biz kirmoqchimiz deganmiz. Ha, deganda keyin o'ylar, ha, bo'pti, bo'pti deb turib, nima qilishga? Yopganmiz, demadi. Keyin aytishgan, mana shu joyingni o'ylab ko'rgin. Hozir aytganingizdek, mana ba'zida biz tadbirkorlik va sherikchilik masalalarida ham yordam beramiz-da. O'sha aytganingizdek, keladi ikkita sherik, o'sha exit chiqish qanaqa bo'ladi desiz, aytadi-yu, chiqish o'ylamaganmiz deydi. Daraj chiqishni gaplashish ular uchun как будто bir-biriga xiyonat qilayotgandek bo'lib qoladi-da. Ha, uni gaplashib qo'yish kerak. Ertaga masalan siz chiqaman desiz, yo'q, men chiqaman desam. Qanaqa shartlarda chiqiladi desa, yo'q, chiqmaymiz deydi-da. Misol uchun biz boshladik, darsni davom ettiramiz deydi, lekin aytganingizdek shu narsalar ham bor. U mana o'zi hozir bu tadbirkorlik temasida ham beriladigan tavsiya shuki, sherikchilikda biznes qilayotgan bo'lsangiz, albatta sherikchilik shartnomasini yozib, kim nima ish bilan shug'ullanadi, bu foyda qanaqa bo'linadi. Ya'ni o'sha narsalarni kelishib, aytganingizdek albatta o'sha chiqish shartlarini ham kelishib olinsa, ya'ni oradagi nizolar kamayadi. Hozir mana ikkita qo'shimcha qilmoqchiman. Bittasi shuki,
ayrim tadbirkorlar kam emas bunaqalar. O'zini binosi arenda to'lamaydi, ishlayapti. Oylar o'zgar qimillayapti. Lekin bunda analiz qilsangiz, g'albirimda ko'tarsangiz, o'sha ko'rayotgan foydasi o'sha binosini arendasiga teng. Lekin qancha mehnat, boshqa bosh og'ru bilan mahsulotni olib, qancha surug'i o'tib ketar boshqalarda, o'shani hammani avvalgidan yig'ishtirib, $500 arendaga berib qo'yishi ham mumkin. To'g'ri. Lekin shunaqa fikrlashi bilmaydigan odamlar ham o'tiribdi, men biznesmenman deb. Bu birinchi masala. Balki unga jarayon yoqayotgan. Yo'q, jarayon yoqyapti, lekin bitta tomoni bor-da, aka, vaqt pulni bekorga etilmaganda, u vaqtini yo'qotyapti. O'sha vaqtini ta'lim olishga, boshqa bir yo'nalishda yo bir hunar o'rganishga sarflashi mumkin edi. Na, men endi men yaxshi gumon qildim. Endi yana bitta tarafi bor. Chotki kritikaga tushiramiz bu gapingizga. Sherikchilik masalasiga, Kozmaka, sherikchilik masalasiga yetishimiz mumkin. Ba'zi bizneslar bor, o'zimiz ham ko'ryapmiz, ba'zi klublarda boshqa o'z zo'r bilim olib qanaq qilyapti-da, sherigi lekin navstrechu yurmayapti. Nimaga? Chunki sherimisiz, fikrlashingizni ham billa ketish kerak-da. Sababi tasavvur qiling, bitta sheri treningga boryapti, bilim olyapti, o'rganyapti, anu klublarda birovlarning tajribasini olyapti-da. O'rtoq, mashinaga shuni vnedrat qilishimiz kerak ekan. Avtomatizatsiya qilishimiz kerak, boshqa qilishimiz kerak deb tursa-da, ikkinchi sheri, ayo bizga kerak emas bu narsa, o'zi ham normal yo bu yo deb tursa, yomon bo'ladi. Velosipedni bitta g'ildiraga aylanib, ikkinchisi aylanmayapti degani. Ya'ni, ya'ni bitta ana, o'sha bitta aylanayotgan g'ildirak tortib ketaveradi, bilinmaydi. Vaholanki, anuni almashtirsa aylanadigan biznes necha x tez yurishi mumkin. Mani o'zimda shunaqa holat bo'lgan, misol uchun, o'sha dorixona sohamda, misol uchun bitta sherigim ham bo'lgan boshida, sherigim ham bo'lgan. Men mamlaqamlaqa ketyapmiz, boshqa duomanda, u odam shuni hazm qila olmayapti-da. Keyin men nima dedim, ishonasiz? Maya qarang dedim, siz men pulini to'layman. Boringda falonchida o'qib chiqing bitta. O'qishi narxi 10 milliondan baland. Treningga bor. Trening mana kurs, kurs bor edi, biznes kurs. O'shanga borib siz bitta o'qib chiqing, aka. O'shanda bir-birimizni yaxshiroq tushunamiz. Bitta valnaga tushib olaylik dedim. Bormadi, biznesdan keyin chiqib ketdi. Ya'ni nima demoqchiman, sherikchilikni ham shu tomonlari ham borki, birgalikda ham fikr bo'lmasa, ikkalasi ikki xil fikrlasa, arava joyida turadi, ikkita anaqa ikki tomonga tortadi. Bu narsani sherikchilikni boshlashdan oldin o'tirib gaplashish kerak. Siz sherik tanlayotganingizda bu menga to'g'ri munosib sherik bo'la oladimi yo'qmi? Chunki sherikchilik faqat pul emas-da. Yo'q, sababchi o'tdi bu odamni misol uchun qanaqa investor sifatida kiruvdi, misol uchun. Qaysidir filialimga-da. I operatsionka boshqalarga nima qilsangiz qiling degan joy bor edi. Keyin sekin okey, u yoq edi, bu yoq edi savollar ko'p. Lekin qarang, mana shu masalalar, hamma masalalar bugun gaplashgan aytaylik, o'sha soliqda shaffoflik, mana sherikchilik, sherikchilik masalalari, umumiy bozorda tahlil qilish, uzoqni ko'ra olishi, nima kerak bo'lsa biznes modellarni o'zgartirish, qanaqadir diversifikatsiyalar qilish, o'rganish, izlanish, har xil klublarga a'zo bo'lib networkingni kuchaytirish va umumiy qilib olganda biznesini baribir bir qadam bo'lsa ham tevaga olib chiqish masalasi. Va bu, agar mana shaxsiy qarashim, ko'p tadbirkorlarda bu yaxshi tendensiya ketyapti, ular o'zgaryapti. Fikrlashi o'zgaryapti, ular ko'p narsa o'rganyapti. Hozir men ba'zi tadbirkor, ayniqsa bizi Alliance klubidagi tadbirkorlar bilan biz oddiy narsalar gaplasha olmaymiz. Ya'ni men buni qilish kerak, buni qilish kerak deydigan bo'lsangiz, ular o'tib bo'lgan u narsa. Ular o'tib bo'lgan, chunki har bittasi kamida 5 ta 6 ta treningga borgan. Uje hamma yo'lni biladi va hozir ular keyingi darajadagi rivojlanish etapida. Savollari ham boshqacha. Ular aytaylik kerak bo'lsa, qanday qilib o'sha biznesdan chiqaman degan savollar qo'yadi. Qanday qilib IPO'ga olib chiqaman? Qanday qilib men investorlarni jalb qilaman? Qanday qilib to'laqonli 100% shaffof tizimga o'tib, aytaylik kompaniyamni dunyo bozoriga olib chiqaman degan savollar ham berilyapti. Ana shuning uchun ham azizaga bizda filtrlar o'shaning uchun qo'yilgandi klubimizda. Ya'ni misol uchun qatta misol tadbir boshqa bo'lsa, bitta ikkita odam kelib, aka klubingizga qo'shilish qanaqa yo'q bu yo'q deb qiziqishadi. Qaysi sohasiz? Nima deb qiziqaman, boshqalaman? Endi tasavvur qiling,
kimdir IPO'ga olib chiqish, operatsionkadan chiqish, board qo'yish, misol savet direktorov qo'yish haqida fikrlaydigan odamlarning orasiga kelib, misol uchun kichkina-kichkina muammosi bor bilan kelsa, gaplar uje bir-biriga tushibmi qoldi. To'g'ri kelmaydi. Ha, o'shaning uchun klubimiz a'zolarini o'zidan ham ko'p talab bo'ladiki, aka filtr qo'yilik, shtobi gapimiz bir-biriga yaqin bo'lsin. To'g'ri, hamma misol uchun krutoy qotdi anaqa bo'lmasligi mumkin, lekin jo bo'lmasa gapimiz bir-biriga tushsin. Nimaga? Chunki tasavvuring bir yig'ilishimizda kimdir chaqirdik, spiker gapirayotdi-da, globalniroq masalalar, savollar berilib turganda kimdir bog'dan, tog'dan kelib qolsa, ani odamlarni vaqti qimmat turadi. Tarbiya delkisi nima qilaradi qolsa? Misol uchun o'shnaqa elementarni narsalar bilan murojaat qilib qolishsa, bu yodiylarni ham vaqtini o'g'irlab qo'yamiz. Ham ularni anaqasini tushirib qo'yamiz. Da, bu juda zo'r o'ylangan nima strategiya, ayniqsa qanaqadir filtrlar qo'yib hamma ham fikr bitta darajadagi insonlarni bitta joyga yig'ib va tajribasi bilan almashish va albatta bu sinergiya beradi. Endi qarang, bugun biz har xil mavzularni gaplashdik. Na soliqni gaplashdik, ichar masalalarni, umuman strategiyani, bozordagi holatni va bugungi ko'rsatuvimizni o'zi aniq bir muayyan mavzusi yo'q edi ham. Har xil sohadan erkin suhbat bo'ldi. Bog'dan tog'dan deydi undan. Ha, Murod akani tili bilan gapirganda bog'dan tog'dan gaplashdik. Bu asl soliqchini nimasi termini va endi keyingi podkastlarda nima haqida gaplashamiz? Ya'ni bizning formatimiz qanaqa bo'lishi kerak, qaysi yo'nalishda ketganimiz yaxshi. Shuni ham bir gaplashaylik. Alyansdagi biron bir emas, o'zimizning klubimizdagi bir biznes egasini olib kelib, har birimiz imkon qadar uni biznesini tahlil qilganimiz. Menimcha o'sha farmat yaxshi. Bitta yaxshi yo'l. Yoki tahlil qilishda qanaqa to'g'ri endi darhol kichik soliq masalasi ochilmaydi, lekin marketing, HR tizimlashtirish va biznes nuqtai nazaridan yoki misol uchun soliq masalasida ham aynan optimallashtirishga nima qilsa bo'ladi degan holatlar bemalol muhokama qilsa bo'ladi. Bu bitta variant. Ha, keyin misol uchun men o'ylayman, u bizani biznes klubimiz a'zolaridan tashqari bo'lgan muvaffaqiyatli tadbirkorlarni keyslarini ham ko'rsak bo'ladi. Ya'ni biznesini qanaqa darajaga, shunday darajaga qanaqa olib chiqqan, brendini qanaqa qurgan, misol uchun xodimlarini qanaqa boshqaradi. Aliyasga qo'shsa bo'ladimi yo'qmi? Na, bu muvaffaqiyat omillari nimadan iborat? O'shani o'ylayman, bizani kuzatuvchilar. Yo'q, qanaqa muammolari bo'lgan? Muvaffaqiyatsizligi qanaqa bechgan o'shanga qarab yechim olish mumkin. Endi bu savolingizni men muxlislarga yo'naltirgan bo'lardim. Nimaga? Chunki mana auditoriyaga nima mavzular qiziq. Mana kommentlarga kiringlar. Bizani format erkin format. Maqsadimiz O'zbekiston tadbirkorlarini bilimini, tajribasini oshirish. Va общий, misol uchun umumiy o'qib olganda xalqimizni ham biznes haqidagi yoki iqtisodiyot haqidagi tushunchalarini ko'tarish maqsad qilingan. Nimaga? Chunki har bir voqeaga obyektiv bir fikr bildirishni o'rganishimiz kerak deb o'ylayman. I hammamizga tegishli gap bu. Chunki bo'lmasa palon joyda mamnaqa bo'libdi desa, ketdi gap ko'tarib yuraveradi, yoki trendga chiqib ketyapti, vaholanki uni analiz qilsangiz tegi puch bo'ladi. И вақтымызды көпі, машинаға қар қафта керек өзі бір еңгі тренд шықу атты, қамы ұшан мұлан оғары. Глобальный бір асаси маумалы қопке, али ракеті ұшыру атқан давырды, біз мамы ішмілін шығыламамыз деген дей кәпті. Біріншіден ұшан үшін мәне коментарияләді язылы, қайсым мавзулы сіліге қызық. O'shalarni biz ko'tarib chiqish harakatini qilamiz va bizani yana bitta maqsadimiz o'zi men yoshlikda bitta komediyni bir передача bo'lardi. Projector Paris Hilton degan Rossiyada. O'rtada adashmasam bo'lardi, hali 4-5 ta komiklar o'tirib olib gazetada o'sha kungi mavzu eng zo'ri ssenariy tugamaydi, beskonechni. Gazetani ochishadi, o palon joyda mamnaqa bo'libdi deb ketdi absurdini o'shani anaqa qilishadi. Ya'ni biz shuni qilishimiz mumkinki, dunyodagi O'zbekistondagi iqtisodiy biznes yangiliklarni tahlil qilaylik va o'sha boyiga yetganimdek xalqimizni o'sha narsalarni to'g'ri
hazm qila olishi, qabul qila olishiga bir yo'nalish, bizga ham bir ekspertlikni da'vo qilmaymiz, lekin qo'limizdan kelgancha tajriba bilimlarimizga asoslanib ularga shu narsani bir o'zi aslida qanaqa ketyapti degan ma'noda yetkazish. Zo'r aytdingiz. Bunga qo'shimcha o'zi asli biron bir hodisa bo'lsa, uni absolyut haqiqatini topish juda qiyin. Mag'zi, negizini. Buni topish qiyin, hech kim topa olmaydi. Chunki agar buni topolaydigan bo'lganda hamma milliarder bo'lib ketardi. O'shaning uchun ham bozorda risk bor, noaniqlik bor. Ya'ni biron bir narsa bo'layaptimi, hech kim bilmaydi. Bu qanday qilib biron bir sizni biznesingizga yoki boshqasining biznesiga yoki industriyaga qanday ta'sir qilishini hech kim bilmaydi. Faqatgina taxminlar bor. Agar bu bo'lsa buna bo'ladi, bu bo'lsa buna bo'ladi deydi. Lekin keyingi qadamda yana minglab faktorlar bor. Hamma faktorlarni inobatga olish juda qiyin iqtisodiyotda ham, biznesda ham. Demak, biz ham bir qanaqadir nima deydi, absolyut haqiqat bir manba emasmiz. O'zimizni fikrimizni beramiz, o'zimiz qanaqadir taxminlar qilamiz, lekin bu taxminlar, fikrlar baribir qanaqadir ekspertizadan, qanaqadir tajribadan, qanaqadir mantiqiy faktlarga, mantiqiy argumentlarga asoslangan bo'lsa, buni foydasi va ehtimoli oshadi. Siz zo'r qo'shimcha kelib qoldi esimga, mana klubimiz guruhida bilasiz, hammanglar guvohsizlar. Bizani mentorlar bor. Zafar aka Hoshimov, bu yerda Ayubxon aka borlar, bu yerda misol uchun yirik-yirik tadbirkorlar bor. Mana shunaqa tendensiya, trendlar bo'lganda guruhga shunday jo'natiladi va ketdi absurdini. Ya'ni men nimani o'tdi, men maza qiladigan joyim shu yerda klubda. Ya'ni misol uchun bir muammo o'rtaga tashlanadi, akalar, men bu palon minta auditoriyaga ega odam, mana qilinglik deyapti. Shunga qanaqa fikrdasizlar desa, yo'q, bu noto'g'ri gapiryapti. Hamma chapi chaladigan bir odam bor, men misol uchun hokimligini aytmayman. Tadbirkorlarga signal beryapti. Mana qanaqa qilish kerak, unda deyapti-da. O'sha videoni shunda olib, o'sha yerga men guruhga jo'natdim. Akalar, mana shu fikrga qanaqa fikrdasizlar? Endi Zafar aka bilasiz, bir ekonomikadan ham, biznesdan ham bilimlari juda kuchli. Bu yerda siz mana reaksiya qildingiz shu voqeaga. Bu narsa noto'g'ri. Bu narsa qanaqa effekt beradi, aks ta'siri bo'ladi. Boshqa qilib absurdini qilinyapti-da, lekin massa xalqimiz buni bilmayapti-da. To'g'ri. Tushunasiz? Bizani klubda o'zimizni nastroykalarni qilib ketyapmiz. Ya'ni, misol uchun bitta voqeaga har xil fikr bo'lsa, bizimda fokus qilib, mamlaqa ekan deb o'zimiz to'g'rilab ketyapmiz. Lekin men xohlardimki, mana obshiy bizani xalqimiz ham o'sha biznes va iqtisodiyotdagi qanaqadir narsalarga to'g'ri fikrlashi, bir yo'nalishi bo'lmasa yo'nalishi berishi zo'r anaqa bo'ladi. Endi bu yerda sal psixologiya talpiga tushib qolmasin deysiz. Tanqidiy fikrlash bo'lish kerak. Korrektirovka qilardim, to'g'ri fikrlash dedingiz-ku, aslida to'g'ri fikrlash degan narsa yo'q. Absolyut to'g'ri. Da, to'g'ri, misol uchun sizning fikringizga, misol uchun Murod aka qarshi fikr beryapti. Menga ham yoqmasligi mumkin. Buni to'g'ri aytishdi, tanqidiy fikrlash, ya'ni tanqidiy fikrlash deganimizda biz kritik qarashni o'rganamiz. Ya'ni ilmiy yondashuv bilan faqat. Bu da qanaqadir asos, qanaqadir asoslar bilan, qanaqadir argumentlar bor, faktlar bor, statistika bor yoki mantiqiy qanaqadir bog'liqliklar bor va buni bahs munozara qilganimizda haqiqatga yaqinlashamiz xolos. Lekin absolyut haqiqatni ola olmaymiz. Mana shu joyda esingizda bo'lsa bir anaqa bitta avtoblogerni gapi chiqib ketdi. Misol uchun avtobromni himoya qilishimiz kerak, import mashina u yo bu yo degan gap chiqdi. Bu narsa juda rezonans bo'ldi xalq orasida. Haligacha uni bir asoratlari bor internetda. O'sha yerda nima bo'ldi? Mana shu narsa chiqqanda bizning guruhiga tashlandi, iqtisodiy teoriya nazariyalar bilan isbotlab, bu narsa bunaqa emas, aslida mamnaqa, bu yerda mamnaqa bunaqa bo'yapti degan biz tochkani qo'yib qo'ydik. Lekin internet olamida bu narsa bir oy absurdini ketdi. Vaholanki biz bir boshidagi birinchi yo ikkinchi kunida tochkani qo'yib bo'ldik, qanaqa tochka qo'yildi? O'sha bizni hurmat qiladigan katta-katta tadbirkorlar iqtisodiyotdan mana mamnaqa, mamnaqa bu narsa noto'g'ri tomonlari, mamnaqa asoslab berishdi. Biz uje miyamiz to'g'irlandimi? Biz uje bu narsa bilan ishimiz yo'q, boshqa ish bilan shug'ullandik. Lekin bir oygachami, mana 2 oymi internetda shu narsa davom etdi.
ana shuning uchun ham bizani bir kontentimiz shunaqa bir maqsadlarga yo'nalsa yaxshi bo'ladi. Kerak bo'lsa o'sha iqtisodchilarni chaqirishimiz mumkin. Qaysidir trend, misol uchun muammo chiqib keldimi, iqtisodchim chaqiraylikda, kerak bo'lsa o'sha iqtisodchi aslida mamlaqa bo'ladi deb anaqa. Bu ham yaxshi. Biz aytayapmiz, bu yerda Alliance klubining a'zolari yoki tadbirkorlarni vakillarini qo'yamiz. Aytayapmiz, biz qanaqadir ekspertlarni chaqiramiz. Ya'ni ekspertlar ham qaysidir industriyani o'zini eksperti, mana shu haqda gaplashishimiz mumkin. Ya'ni agar ko'rib turganingizdek, bizda keyingi dasturlarimizga har xil yo'nalishlarni belgilab oldik. Xudo xohlasa, keyingi yo'nalishlarda, keyingi dasturlarimizda nimani ko'rishni xohlardingiz, agar kommentariyalarda yozsangiz, bizga yordam bo'lardi. Biz mana shuni inobatga olib, keyingi mana shu dasturda olganimizda, tayyorgarlik ko'rganimizda mana shuni bir inobatga olamiz. Endi bugungi birinchi dasturimizni menimcha sekin yakunlasak bo'ladi. Menimcha yetarlicha bir gaplashdik, suhbat qildik. Qayerdadir suhbatimiz o'xshadi, qayerdadir o'xshamadi. Menimcha birinchi dastur har doim shunaqa bo'ladi. Da, kirish qismida qayerdadir biz sal ochildik, qayerdadir ochila olmadik. Ochila olmagan bo'lsangiz, ochila olmadingiz deb yozing. Ochilgan bo'lsangiz, zo'r yashanglar, zo'r bo'ldi deb yozinglar. Yoqmagan bo'lsa, yoqmadi deylar. Nima uchun yoqmadi? Biz ham kommentariy beramiz. Hammaga rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha.